ishonchli va barakali. Alfraganus Universiteti, zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining ashaddiy ishqibozlari. Yana bir bor sizlar bilan diydorlashib turganimizdan benihoya xursandmiz. QVZ'ga xush kelibsiz. Azizlar, bizni teleekranlar orqali tomosha qilayotganlar, qolaversa muntazam ravishda ko'rik-tanlovimizga tashrif buyurayotgan muxlislarimiz tomonidan e'tirof etilayotgan mavsum, o'ziga xos ruhiyatda, o'ziga xos shijoatda o'tayotgan mavsum 30 yilligimizning 3-chi yarim finali va ana shu 3-chi yarim finalda yana 5-ta bir-biridan ajoyib iqtidor egalaridan iborat jamoalar sizlarning qarshingizda bugun gavdalanishga allaqachon tayyor bo'lib turishibdi. Ularni faqatgina guldiroz qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddamiz. Shunday ekan, QVZ yarim final 2023 yilgi mavsum 3-chi o'yin biz boshladik. Demak, bugungi yarim finalimizda final yo'llanmasi uchun bellashadilar. Toshkent Davlat Transport Universitetining osmondagi bolalar jamoasi. Mudofa vazirligi Markaziy harbiy okrugining artilleriya jamoasi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Madaniyat vazirligining Shumanay jamoasi. Qoraqalpog'iston qishloq xo'jalik va agrotexnologiyalari institutining AgroLife jamoasi. Va Toshkent tibbiyot akademiyasi Termiz filialining MedStars jamoasi. Hakamlar hay'ati a'zolari bilan ham sizlarni yaqindan tanishtirib o'taman. Hakamlar hay'ati raisi, O'zbekiston quvnoqlar va zukkolar assotsiatsiyasi badiiy rahbari ustozimiz Olimjon Xudoynazar. O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi Toshkent shahar boshqarmasi boshlig'i Bobur Mohirjonch Mirzayev. Hozir qarsaklarni guldirozi bo'ladi. Har safar bizni va muxlislarni yuziga tabassum ulasha oladigan haqiqiy QVZ hakami Mavludaxonim Asqar Xo'jayeva. Ekspert ko'rik-tanlovimizning bir necha bor chempioni Bekzod Komiljonov. Mono Music prodyuserlik markazi hamda Tropic Tour turizm agentliklarining rahbari Dilmurod O'rinov. Jamoalarga birinchi shartga tayyorgarlik ko'rish uchun ruxsat beramiz. Omad yor bo'lsin. Alohida urg'u bilan, alohida intonatsiya bilan omad yor bo'lsin degan iborani ishlatishimiz bejizga emas. Haqiqatan ham jamoalarimizning yarim finalda ko'rsatayotgan o'yinlari, iqtidorlari jamoalarga nafaqat quvnoqlik va zukkolik, balki bir buncha omad ham kerak ekanligidan dalolat bermoqda. Hakamlarimiz ham ularni baholashga qiynalishmoqda. Lekin final unda albatta chegaralangan sondagi jamoalar ishtiroki belgilangan. Shunday ekan, bugungi yarim finalda ham jamoalarimiz o'z omadlarini dastlab birinchi shartda sinashni boshlashadi. Mavzuimiz o'sha QVZ Inform xabar beradi. Tanishtiruv sharti, demak, maksimum 5 balda o'ynaladi bu shart. Har bir jamoa, har bir hakamdan 5 balni qo'lga kiritish imkoniyatiga ega. Ushbu shartni bu yilgi mavsumda aslida o'zlari nomdor, lekin ancha yillardan beri bizni xursand qilmayotgan edi. Bu yilgi mavsumda esa comebackni amalga oshirayotgan jamoa boshlab beradi. Sahnada osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar.
bizni birlashtirib turadigan. Qavasi! Barcha imkoniyatlari ishiga. Qavasi! Qavasida o'z tarixini qayta tiklashga chiqqan jamoa bu. Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar. Olqishlaydi muxlislar. Kubok sari biz bilan. O'zbekona lutfiylar barcha-barchaga. Assalomu alaykum. Osmondagi bolalar. Ey yigitlar, yana nimaga maskada chiqib oldik? Endi shu basharamiz zo'r tuviga tortmas ekanda. Ey siz nimalar deyapsiz? Bizni basharamiz televideniye bop bashara. Ya, qani ko'rsatchi? Ey mana. As sal bu basharang darakchiga ham tortmaydi-ku. Ey darakchini qo'yib bering, buni bu basharasi bilan radioga ham chaqirmaydi. Eslan nimalar deyapsizlar? Meni daji bor-ku, balojonga rol o'ynashga chaqirgan. Yo, qanaqa rol? O'lib qolgan baliq roliga. Va bolalar maskani tezroq yechaylikda. Nimaga? Mana uni sapogini hidiga chida bo'lmayapti. Ey, sen oldida 5 minut turib chidalmayapsan. Oramizda 10 yildan beri kiy yurganlar bor. Sport aql idrokga tayanishni o'rgatdi. Shuning uchun men ishonchlisini tanladim. Sizlarga ham maslahat beraman. Artel ishonchli va barakali. Ey bolalar, yana qachongacha maskara chiqmoqchimiz? Shu finalgacha. Ey bolalar, Bahodir Jalolov nimaga biz bilan bitta sahnaga chiqib oldi? Endi Bahodir Jalolov shunday odam, yutmagan bitta shu qizini kubogi qoldida. Ey da bolalar, maskani yechamiz. Davay, davay, davay. Ya bolalar, sizlar men basharamni ustidan kuldinglar-ku, menda uddar hazil bor. Kamerachi akalarimizning xotinlari bor-ku, o'shalar g'ibatni montaj qilib aytar ekanda anaqa. Premier Studio degan program. Sani basharang bilan hazillaring bir xil ekan-ku. Ey, uni qara, hozir maskan yechaylik dedim. Ey, yeching maskan. Ye, uni qara, ikkita maska to'qib olgan. Ey, yaxshi qiz, hozir aytdi, maskan yeching. Uni qara, ikkita maska to'qib olgan. Ey, o'zi biz Luiza Rasulovani maskasini olib chiqmoqchi edik. O'ylab qarasak, gap maskada emas ekan. Ey, yaş kız tezroq chiqmasangiz hozir bular g'ish qo'ygan paytlar esiga tushib ketyapti. Bolalar, yuguramiz, yuguramiz, tez tez. Bular kim edi? Bu bizni birinchi kurs talabalari, darsga kech qolgan uchun. Ye, mana universitet deganlaringa. Masalan, men aviatsiyani bitirdim, hozir bozorda ishlayapman. Ey, nima sotyapsan bozorda? Endi aka, lotchilikni bitirgandan keyin nima sotish mumkin? Bular kim edi endi? Bular bizni domlalar, anu talabalarni yugurtirib turgan uchun endi o'zlari yuguryapti. Endi mana qaranglar, hozir futbolda Ronaldo Arabistonga ketdi. Ko'p pul to'layapti-da. To'g'ri. Mana Neymar ham Arabistonga ketdi. Ko'p pul to'layapti-da. To'g'ri. To'g'ri. Mana yaqinda qo'shnim Nargiz Dubayga ketdi. Ko'p pul to'layapti-da. O, shunda Nargiz ham futbol o'ynaydimi? Kim aytsang uni, u varataga turadi. O, bolalar, mana bizani rektorni kimligini bilasizlar. Mabodo bugun o'yinni yutqizib qo'ysak, men to'shni qishloqqa yashirdaman. Uy, men ham unda uyga yashirdaman. Ahmoq, jinni bilmaydi-da bular. O, qishloqqa yashirnasam, uyga yashirnasam, birinchi o'rinda Hassanni bekitaylik. Hasan, rektorga nima aloqasi bor? Sen bitta yutqizgan rektor o'z toffalada aloqasini. Demak, Osmonda bolalar jamoasi mana o'lgirdi hassasini yashirgani keldi. Thank you.
Karşınızda KVZ tarihinde hiç kaçan uçuramayan yegane üç ayaklı başlıyorsunuz. Assalamu alaikum. KVZ inform haber verdi. Hamamızga malum ki 1 noyabrdan boshlab jamoat transporti, ya'ni avtobus ve metrolarda yo'l kira haqqi 2000 so'm etib belgilandi. Ko'ramiz shundan original lavha. Assalomu alaykum opa, nech pul? 2000. Narxlar o'sha-o'sha ekan, kirib chiqaylik, hay kiring. Rahmat azizlar, hurmatli hakimlar, Osmonday bolalar jamoasini finalga chiqaringizlar. Chunki bizga juda ham qulay jamoamiz. Mana masalan, finalda yulduzli shart bor, to'g'rimi? O'sha shartga palon pulga yulduz chaqirmaymiz-da 30-40 mingga maskasini taqlib chiqib ketaveramiz biz. Rahmat azizlar, rahmat. Sizlar bilan birinchi shart davomida Toshkent Davlat Transport Universitetining Osmondagi bolalar jamoasi. Toshkent Davlat Transport Universitetining osmondagi bolalar jamoasi Guldiroz qarsagilar. Azizlar quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining bosh tashkilotchisi O'zbekiston quvnoqlar va zukkolar assotsiatsiyasi. Hamkor tashkilotchilarimiz Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi, Yoshlar ishlari agentligi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi va Zo'r TV telekanali. Biz davom etamiz va sahnaga birinchi shartimiz bo'yicha navbatdagi jamoani taklif etamiz. Sahnada O'zbekiston Mudofaa vazirligi Markaziy harbiy okrugining artilleriya jamoasi. Hoş yigitler, sizlerine bugünkü bayram bilan tabriklayın mı? Mahmud! Hey, tohta, stop. Hey, ming bor huzur oğlum aka, ming bor huzur. Bizani kazarmaga o'zi 14-inchi yanvarga ham repetitsiya boshlangan-da. Bular o'zi shuni deb o'ylabdi, hey, tentaklar. Qimizga tayyorgarlik ko'rdik-ku, ana shuni ko'rsatish kerak-da. Hey, umrimizda ilk bor mana yarim finalga chiqdik. Hey, aka, qochib turing-da, o'zi men sahnaga chiqishim kerak, aka. Ha. Uzr, lekin yarim finalga chiqamiz deb o'ylamadik-da, to'g'risi. Bu bir qiziqchi, nima deydi bu? Operator, mikrofonim yonimda, o'zi sahnaga chiqishim kerakman. Hey, eshitilyapti mana bu yer gaping, hey, mana bu yerga chiq, baraka top ko'r. Buni aptiga qara, Buni qara. Hey, kim qo'yibdi senga bunaqa mikrofon to'qishga? Qo'lingdan kelmaydi, men senga nima dedim? Hamma eshitayotgan gapingni. Bor, o'shira bor, iltimos, ko'zga ko'rma. Mikrofonni o'chirib qo'yinglar shuni. O'chiringlar shuni mikrofonni. Mana qaranglar, ey, bizga yangi jamoa. Olib ta'li qilib kim nima bo'lganini to'qib chiqmaylar. Mana bork, mana. Normal, mana ishlayapti. O'lar ham sökini qo'ymadi. Buni qara. E? Düşman! Ana! Yana bir bor uzun söyleyeyim ben. Yani bula yan bir oy komandirovkada yürgen de kıvızı getiyor geldik oraya'mız de. O zaman kambatla erkeken közge körün edip çıktı. Özü buna kadar rol yok özü. Özü sen de. Doğru! Bula şu yetişken nariyatta gitti ha? Doğru nariyat bula o zaman. Aşk ona. Boshingni buni aynaltirdi. Qana yengilmi? Ha, yengil, ha. Miya yo'qda buning ichida, miya yo'q. Nimaga unday deyapsan sen? Kecha nimaga aptekaga kirib, branjilet bormi deding? A, o'zing aytding-ku, branjilet himoya vositasi deb. To'g'ri, u ham himoya vositasi. Ha. Faqat branjilet uyqu o'tkazmaydi, shuni aytganman. Ha, to'g'ri.
o'rtamizda qoladi deyuvdik-ku, nima kerak hammaga aytib. Mani qo'shig'im bor. Qo'shig'ingiz bor? Ayting, ayting. Qarang, o'zi joyini ham aytayapsiz-da hammaga, o'rtamizda qoladi. Mana qarang, o'rtoq kichik serjant. Qanaqa kichik serjant? Chorak finaldan oldin edi kichik serjant. Yutganimizdan keyin leytenant qildi. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Yo, tushunmadim. Sen chorak finalda yaxshi chiqqanding-ku? Birdaniga mayor qilmadimi? Yo, yo, mayor. A finalga chiqsak mayor bo'laman-da. Ha, shunday. Mana qaraylikin. Bugun Mobota yutqazib qo'yib kazarmaga qaytsak, komandir hammamizni. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Qarshingizda nima bo'lishidan qat'iy nazar, forma qilishga qiynalmagan artilleriya jamoasi biz boshladik. HVZ Inforum xabar beradi. Kaminadir askarlarning boshlig'i bo'lib qoldim Martiljonning oshig'i. Tomosha qiling bizda keyingi sahna ko'rinishi harbiy qismda saf qo'shig'i. Qadam, bos. Qadamlar, qadamlar zamin turasin. Askarlarning mag'ruri qadam tashladi. Yoshing 40 dan o'tgan so'ng Trofe. Turki degan ko'plar. Svetoforda bordir 3 xil rang. Anvar Ziyo tikkan kostyumcha bo'lib qopti chang. Tomosha qiling bizda keyingi sahna ko'rinishi urushdagi jang. Qo'li ko'tar otaman. Ogohlantirib qo'yay. Otaman. Amani tan olarkansiz-u? Yo, buni bizaga buni aralashtirmang. Men bularni otaman. A shunchasiga otalik qilyapsiz, bunisiga ham qiling-da endi. Yo, buni bir o'ylab ko'rish kerak, nima deysizlar? Rahmat. Rahmat. Chiqishimiz so'ngida nima demoqchimiz? Shu oxiridagi kodani maytsam bo'laydi-ku. Menga qara, bu mikrofonni o'chirasanmi, yo'qmi? Yo'q. Beraki. Aytasanmi shuni? Aytaman. Ayt. Ayt qani. Rahmat. Rahmat. Biz to'xtab tur. Medlakni qo'ysin. Rahmat azizlar. Biz artilleriya jamoasi chiqishimiz so'ngida nima demoqchimiz? Nima demoqchimiz? Biz bilmaysan-ku mana. Bilmay, nima qilasan aqlli qilib? Mana burunni har joyga tiqish kerak emas. Rahmat. Biz chiqishimiz so'ngida nima demoqchimiz? To'xta. Millat qo'ysin. Ha.
Ha, biz artilleriya jamoasi chiqishimiz so'ngida nima demoqchimiz? Yarim finalga tayyorgarlik jarayonida juda ham ko'p qiynaldik ustoz. Naryaddan chiqib, o'zimizcha bir balo qilib birinchi shart yozdik. Endi qo'ldan kelgancha harakat qilib bir 20 taga yaqin biatlon yozdik. Keyin shu uxlamay kechalari bedor 3-chi shartni yozdik. Faqat shu koda yozishdan chiqib ketdi-da. Shu obязательно bir chiroyli bir nima deyish shartmi yo rahmat artilleriya desak bo'lmaydimi? Rahmat. Siz bilan sahnada O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi Markaziy harbiy okrugining artilleriya jamoasi. Artilleriya, artilleriya, himoyadamiz, olovli qalqon. Artilleriya, artilleriya. Artilleriya jamoasi Guldiroz Qarsagilar. Azizlar, qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining bosh homiysi Artel kompaniyasi. Artel ishonchli va barakali. Homiyimiz Alfraganus universiteti. Alfraganus universiteti zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi. Hamkorimiz Tropic Tour turizm agentligi, Tropic Tour chegarasiz sayohatlar. Liboslar bo'yicha hamkorimiz Anvar Ziyo. Anvar Ziyo tashqi ko'rinishingizdagi ideallikni kafolatlaydi. Azizlar, davom etamiz va birinchi shart bo'yicha navbatdagi jamoani sahnaga taklif qilamiz. Sahnada Qoraqalpog'iston Respublikasi Madaniyat vazirligining Shumanay jamoasi. Yigitlar, qimizni inform xabari beradi. Hech kisi yo'q bayram. Zo'r narsa o'rgandim, ko'rsataymi? Ko'rsat. Mana birinchi o'ng oyoq, keyin chap oyoq, keyin o'ng oyoq. O'xshadimi? Esli qaylang ishlaydimi? Ha. Ey ahmoq, biz Madaniyat vazirligi nomidan kelib turmiz. Ha. Unaqangi ahmoqona hazillar qilma. Shunga o'xshashmi? Muhammad, men senga aytayapman. Madaniyat vazirligi nomidan kelib turmiz. Hop, bu degani Turkiston sanoat saroyi Madaniyat vazirligiga qarashli. Biz o'zimizning uyimizda qiviz o'ynayapmiz. Uydamizmi? Uyda ekanmizda. Meni uyimda 1 2 3 4 5 6 7 ta televizor bor ekan. Qo'ng'iroq. Ha, oyi. Yo, hech qayerga ketmadim uydaman. Nima shovqin bo'lyapti deysizmi? Yo'q, atiga uyda 600 700 ta odam bor xolos. Eng qizig'i ular bilet olib meni ko'rish uyga keldi. Muhammad. Jibirin, men jeb baraman uydan. Tursang, men o'tsam. Madaniyatli bo'lish kerak. Ha, to'g'ri. Madaniyatli uydamiz, madaniyatli bo'l, Muhammad. Endi madaniyat uydan boshlanadi. To'g'ri aytyapsan. Uydan madaniyatli bo'lish kerak. Madaniyat uydan boshlanadi. Kiyinish madaniyati. To'g'ri. Mana, bora bo'yinbog'larni yaxshilab mana siqil. Bo'l, bo'l deyu. Tez odamni ko'rsat. Tez odam. Tez odam. Bo'l, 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 bo'l. Nima bo'ldi, bo'l? Ko'rsat. Ha, bo'ldi, ko'rdim tez odamni. Ko'rdim.
Yigitler uyda madeniyatli bo'lish qiyin ekan lekin. To'g'ri. Qiyin. Yigitler, menda bitta yangilik bor. Hurmatli do'stlar, bizlarning jamoadagi Muhammadni tabriklasangiz bo'ladi. Bu yoqinda ato bo'ldi. Qanaqa endi? Kimga o'xshaydi? Chaqaloqqa o'xshaydi. Yo'q. Kimga o'xshaydi? Senganmi? Yo'q, u aslida hech kimga o'xshamaydi. Men hayron qoldim. Birdaniga boshqacha bo'lib tug'ildi. Qanaqa? Bizning oiladan u menga o'xshab ko'zlari mana qisiq emas-da? Ko'zlari katta-katta. Uzun bo'lib tug'ildi. Juda ham. Keyin har doim kulib turadi o'zi. Shu chehrani bir yerda ko'rdim men. Qayerda ko'rdim? Farzanding menga o'xshar ekan-a? Mayli. Nima shovqin uylar? Musiqa ovozi eshitmadingizmi? Nima qilyapsiz? Qirg'iz o'ynayapmiz. Biz o'zimizni uyimizda yarim finaldamiz. Oh, unda finalga chiqish shans bor. O'zimizni uyimizdamiz. Qanaqasiga? Chunki xalqda bir gap bor. O'z uyingda devor ham yordam beradi degan. Yo'q, yordam bermaydi. Yordam beradi. Men hozir hammomda cho'milayotdim, oyog'im sirpanib ketdi, mana devorga suyanib qoldim. Yordam berdi mana. Yusuf aka, unaqa emas. Bizlarga kuchliroq yordam kerak-da. Bo'ldi, kuchliroq yordam beradigan odam bor. Kim? Mana marhamat, kutib olamiz. Dada? Dada, men sizni sog'indim dada. Har o'yinda kelib qarayman o'rningizga. Yo'qsiz dadajon. Bizlarni tashlab qayerlarga tashlab ketib qoldingiz? Yor meni tashlab kelmayman deb sevinishni qo'shig'i bilaman uni. Muhan, nima qilib tursan? Dadamning soyasida turibman. Chiqib yoqay. Sizlar ham ko'payib qoldingizlar-da. Endi dadasi. Muhanning dadasi. Endi Muhammad dadasi, endi bizga yordamingiz kerak. Biz har safar yarim finalda o'tolmay qolar bilamiz, shunga bir yordam bersangiz. Ukam, o'zimga yordam kerak bo'lib turibdi. Qara, hakamlar orasida yo'qman. Bilmadim, qandaydir bir yordam bersangiz. Yordam bering. Ha, mayli ukam, hozir bir video ketadi. Hakamlar tushunib olishadi o'zlari. Qaraganda bag'rimga to'lgan, o'tirganda ko'rpacham bo'lgan, yotganimda ustimni yopgan, quchog'ida qadrimni topgan choponim bor bo'lgin choponim. Bo'ldi, bo'ldi. Siz ekanda u kishi. Tanidim. Endi Bobur aka, bu hakamlar emas, biz tushundikmi dedim-da uni. Olib keling choponni. Keling, keling. O'xshayapsizmi? Rahmat.
Endi biz madaniyat vazirligidan keldik. Bobur aka, siz xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimisiz. Xullas, Bobur aka bizlarning futbol komandamizdan. Unday bo'lsa, Shumanay jamoasi o'z hazillarini boshlaydi. Ko'ramiz, ko'ramiz 3-chi marta uylanayotgan bola shimildiqda. Bundan bir ko'raylik qani. Ko'ramiz taksidagi holat. Aka, taksimi? Ha, taksi. Shoshilish edim, Chinozoga ketdik. Bo'ldi, bo'ldi mana. Hozir. Nima bo'ldi? O'tolmayapti. Endi nima qilamiz? Boshqa qaz o'ynab turamiz. Ko'ramiz qo'rqinchli kinolarda bo'ladigan holat. Voy kelyapti, voy dad, kelyapti, kelyapti aziz men. Vampirlarga yem bo'lishni xohlamayman. Bo'ldi unda do'stim. Ha, kel unda bir-birimizni o'ldiramiz. Menda toponcha bor, ichida ikkita o'q bor. Lekin men o'zimni o'ldira olmayman. Shuning uchun sen meni o'ldir, keyin men seni o'ldiraman. Xo'p. Ma endi sen o'ldir. Rahmat. Rahmat. Albatta buni hammasi hazil edi. Sizlar bilan birga bo'lgan Bobur, Bobo Murod va Shumanay jamoasi. Shumanay jamoasi Guldiroz qarsagilar. Va yangi qimizchi. Bobur aka ham bitta Guldiroz qarsagilar. Azizlar, yarim final bosqichi xususida to'xtalar ekanmiz. Yarim final bosqichi jami 3ta bellashuvdan iborat. Har bir bellashuvda 5tadan jamoa ishtirok etmoqda. Bugun ana shu yarim finallarning so'nggisi bo'lib o'tmoqda va siz uning guvohiga aylanmoqdasiz. Demak, har bir bellashuvda birinchi o'rinni qo'lga kiritgan jamoa, ya'ni g'olib jamoa to'g'ridan-to'g'ri final yo'llanmasini qo'lga kiritadi. Lekin 3ta yarim finalda 3ta ikinci o'rinni egallagan jamoadan ikkitasini hakamlar qo'shimcha ravishda bugun bellashuvimiz so'ngida tanlab olishadi va finalga yana 2ta yo'llanmani taqdim etishadi. Bu bellashuvimiz reglamenti edi. Biz esa ko'tarinki va shijoatli kayfiyatda davom etamiz. Sababi navbatni qunoqlar va zukkolar ko'riktanlovi amaldagi vitse chempionlari faxrli ikinchi o'rin sohiblari AgroLife jamoasiga beramiz. Marhamat. Biz keldik yana Toshkent shaharga, azizlar salom hammaga, kayfiyat zo'r, zo'r hammadan, muxlislarga rahmat, bizni qo'llagan, ustozlarga rahmat, doim yo'l yo'riq ko'rsatgan, har yilni gustan kelamiz, har xil hazillar qilamiz, buni bitta sababi bor, qizlarni sevamiz, tinmasdan mehnat qilamiz, 7 yildir sahnadamiz, maqsadimiz bu yil aniq, boshqacha yurish qilamiz. Qarshingizda Jahongir Fozilxonovga qo'shiq aytishga majbur qilgan jamoa AgroLife jamoasi. Mikrofon almashib qoldim deyman-a?
Ha, mana o'sha ekan. Ha, yigitlar, nima qilyapsizlar? Qimiz? Yarim final. Yo'q. Ha, qiz, yarim final zo'r lekin bor-ku. Ha, oyi. Sahnadaman. Men gapim gapirib turdim. Gapingizni bilmaymiz-ku biz. Oyim bilan gaplashib tur. Yigitlar, zo'r yangilik bor. Bolg'a qayerda deyapti? Garajda turibdi, garajda ekan. Ha, shuni so'rash. Ha, bo'l. Yigitlar, zo'r yangilik bor menda. Ha, xotin. Sahnadaman. Gapirib turgan hozir. Bilmaymiz gapingizni. Men xotin bilan gaplashib tur. Alo, zo'r yangilik bor. Bo'ldi, hozir boraman. To'xta. Yo'q, qanaqasiga siz hozir boramadingiz men xotinimga? Bora olmaydi u qimizida. Nima yangilik aka? Men lug'at ishlab chiqaryapman. Lug'at? Qanaqa lug'at? Mana oramizda ishlatib turgan noqulay so'zlar bor-ku. O'shani qishloq xo'jaligi bilan so'zlariga mana terminiga almashtirib qo'yapman. Zo'r kashfiyot-ku. Qarang, erga tegishga tayyor bo'lib turgan bo'yi yetgan qiz endi oshilayotgan g'uncha. Aka, bir yillik armiyadan qaytgan yigit, o't bosib ketgan dala. Radarni orqasidan pul topayotgan tadbirkor. Ana o'sha o't. Xotiniga zafal bo'lgan erkak. Ha, dumbasi katta ariqdan sakrayotgan qo'y. Har kun xotiniga zafal bo'ladigan erkak. U echki. To'rtta xotini bor erkakchi. Tomchilab sug'orish. Ana, eridan qaytib kelgan ayol. Qani? Qani? Nima qani deyapsiz? Qani? Nima qani deyapsiz? Ali qani? Buni Aliga nima baylasi bor? Yoyudan qaytib keldi-ku. Ali! Ya, Bahodir aka, nega Ali aka chiqqanda har safar yoniga borib olasiz? Qaytib kelganlarni yaxshi ko'raman demaydi. Ha! To'pa to'g'ri. Ya, to'xta, mikrofon almashib qoldi. Almashmagan, shu seniki. Qaytib kelganlarga shunaqa mikrofon berishadi. Yigitlar, u bu deymiz-ku. Lekin Ali ancha natija qilib qo'ygan yigit u. Yo'q. Ha. U Qirg'izistonning Qoraqalpog'istondagi raisi. Qishloq xo'jaligi bo'yicha falsafa doktori. Nukusdagi institutda kafedra mudir. Akajon. Voy. Ali? Ha. Nima? Hamma senin orqangga o'tib oldi? Oddiy hol-ku bu. Nimaga? Lavozimingiz ko'tarilgan sari atrofingda odamlar ko'payib ketadi. Qayta sen menga rahmat ayt. Rahmat. Yosh bo'lib turib. Yosh bo'lib turib shu lavozimlar ko'tarib yuribman. Ha. Ayrim amaldor shaxslarga men hayron qolaman. Nimaga? Qo'lda yuradi ular. Nimaga qo'lda yuradi? Chunki ularning oyog'i yerdan uzilgan. Ana nimaga o'tmadi? Bu qulog'i eshitmaydi buni. Ha. Eshitmaydimi? Ha. Bu. Mudirmi? Ha. Sen men bitta yangilikni aytmading-ku. Qaysi biri? Men yaqinda deputatlikka o'z nomzodimni qo'yaman. Bekor aytding-da shuni. Men bu sodiq ekanligi qoldi mana. Yo'q, u quloq eshitmaydi. Hey, bu. Oh,
Vay, deputat mı gel? Ona kabosa Türk dilden sertifikatı var küçük diye falan başlayımız. Uyuyorum arkadaşlar. Koramız bizlerde birinci korunuş Umar Eken'i skimler boyunca stilisti Anvar Ziyo uzunu sekhide. Anvar Eken, Anvar Eken. Umar Eken'i kastümüge kara mata yetmeye kaldı da. Kara mata yetmeye kaldı? Sıklatta artık kokan kızıl mata var mı? Var. O şantiki bir var bol. Ramadan'da bizlerde keyingi ko'rinish xotirasi past skleroz kenguru o'rmonda yuribdi. Esim qursin-a. Ko'ramiz bizlerde. Bizlerde keyingi ko'rinish harbiylar bo'yicha musobaqa, ya'ni harbiylarimiz avtomatni yig'ib sochish bo'yicha o'z musobaqasini boshlaydi. Demak, birinchi ishtirokchimiz Bahodir Qutumratov. Vaqt ketdi. Avtomatni soch. Yig'atdi, yig'atdi. Yo'y. Yo'y. Yo'y, avtomat. Avtomat qani? Yig'olmay qoldim, uzr. Ko'ramizlarda keyingi ko'rinish sud zalida sudyaning yordamchisi o'zining sinfdosh o'rtog'i bo'lsa qanaqa bo'lar ekan? Ko'ramiz. Turinglar, mashina kelyapti. Rahmat azizlar. Rahmat azizlar. Yigitlar, men bir narsani tushundim. Odamlarda hozirgi paytda eng oliy maqsad mashina olish, pul topish yoki uy qurish bo'lib qoldi. Bizlar bilan tengdosh birodarlarimiz, yaqinlarimiz, do'stlarimiz ham hozirgi paytda mashina olib, pul topib, uy qurib mazza qilib yuribdi biz sahnada yurgan paytimizda. Lekin bizlar qachondir ular hozir mazza qilayotgan narsaga 5 yilmi, 10 yilmi yetishimiz mumkin. Bizda ham mazza qilishimiz mumkin o'sha payt, lekin o'sha do'stlarimiz bizlarning hozir sahnada mazza qilayotgan narsamizni hech qachon tushuna olmaydi, his qila olmaydi. Hurmatli muxlislar, biz sahnada nimadan mazza qilishimizni bilmoqchimisiz? Iltimos, ikkita qo'limizni ko'taraylik. Bitta olqishlar bo'lsin. Biz har doim sahnada siz aziz muxlislarning olqishlaringizdan mazza qilganmiz. 7 yildan beri mazza qilib kelyapmiz. Kubokning mazasini qachon tartamiz endi? Rahmat azizlar, sizlar bilan Qoraqalpog'iston qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutining Agro Life jamoasi. Agro Life jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Azizlar, xuddi mana shunday, demak, ko'taringki, kayfiyatda qiziq va qaynoq darajadagi hazillar bilan davom etamiz. Sahnaga yana bir tajribali jamoalarimizdan final ko'rgan, u yerda ikkinchi o'rinni undan avvalgi mavsumlarda egallagan jamoani taklif etamiz. Sahnada MedStars jamoasi. Jamoa havasida ko'pdan beri yuribdi. Havasining ko'pigi yuragidan urubdi. Shu ko'pikni olay deb, MedStars nomini yozay deb, finallarga chiqay deb, yarim finalga kelibdi. Hayyana! Suva suva ziyoda, MedStars yarim finalda. Muxlislar yetib kelar taksi yoki piyoda. Final o'zi bir jumboq, MedStars unga yaqinroq. Tushlariga har kuni kubok kirar yaltillab. Tushlariga har kuni kubok kirar yaltillab. Kim nima desa desin, duxi yetgan kampiri bor desa, assalomu alaykum. Tosh.
Hey baba. Ha. Her daim iki de mamam bilan çıkardınız. Kanı mamamlar. Ya o mamanla fayda olmadı. Ne demek? Hani onu sıkı. Hala onu sıkı sal. Hala bunu sıkı sal. Bir adı rektör sıkı sal. Çok deli et kıvızı. Ey otakhan siz menge bir kurşta yokmadiz. Bu masaya ne yaptı kur? Bunlar gibi ya. Bunlar gibi tek yapma etip gidin. Surhanlar yancı gittiler, mart buladı, cahatır buladı, çişilegen joyun uzu olalı. Şunu ne? Şunun için hemşehrimizi kilin uç oydan beri bolasını imzelme yaptı. Ne mege? Çakalıgam Surhanlar yalıktı, bu işiydi bu. Ebo, hani bu Toshkent'e peşkom yürüpsiz? Peşkom yürümese olmaydı. Bunu ama maşinden bense 150'ye koyama, 180'ye koyup şıpırlap getirdi. Bir gün gayi yolundan çıkardı, yapardı, şarmanda bulasan, şarmısal bulasan. Baba korkmak beni hiç kim toktatmaydı. Ha. Ben organdan çıkkam mı? Bilemez. Şu organdan çıkkansız. Prosta bu tez yürüyüşüne şu organa kayıt kırıp git bakasın, bola. Alo. Babası? Ha. Toshkentga borib menga rasm taylayman degandingiz. Mana Telegramingda osh taylayapman, qara. Mana Magic City. Mana va Drujba. Mana va Hilton. İpodrom rasmini tashlamaysizmi? Ha, bu qiz ipodrom bormadi-da. Men bu kızdan köp narsani o'rgandim. Nima qara? Mana masalan biz qishloqda supa ustida o'tirib yotaveribmiz da. Bu supa o'tiradigan emas, supa yotadigan joy ekan u. Sizlarga Afrikani somsasini olib keldim, qalay? Menga ham bering. Hali o'zimga bergani yo'q. Turjonga qorni och o'zimdan. Humoyan, Afrikani somsasi bilan bizning somsaning nima farqi bor ekan? Endi qaray aka, somsaning shakli har xil bo'lgani bilan bitta narsani aytib qo'yay, hammasining mazasi bir xil bo'lar aka. Men sizlarga bitta narsani aytib qo'yay deyman. Xo'p, bu qizga uylandim. Humoyan aka, yaram qachondir oqaradimi? Ha, o'lganda oqaradi. Mana dadasining skeleti. Dadam skeletini olib keldingizmi? Momaning skeletini olib kelaman. Momaning tirik-ku hali. Ha, bizga bir tanishtirmaysanmi mana? Ha, bu qizning ismi, bu qizni deyishimni qarang. Xotin ismini aytgan o'zing? Wankwa Adama Juhena Olishako. Bu Afrikalilarning ismi ham uzun bo'ladi, aka. O'zingizni to'liq ismingizni aytavering. Ha, to'liq ismimmi? Humoyun o'g'li Abduhakim, o'g'li Rahmat, o'g'li Xolmurod. Sizniki ham kaltamas ekan-ku. Shunday ekan, meditsinani emas, qivizni rivojlantirish uchun institutga chekkadan odam olib keladigan meditsinar jamoasi biz. Ketdik! Dadosh. Dadosh emas, bobosh bo'ladi, ey, bobosh. Maksimal kelganim Toshkentgacha bo'ldi, tropik turib Branjaga jo'nat meni ham. Demak, tomosha qilamiz. Bizda ilk sahna ko'rinishi Chingizxon o'zining 368-chi xotini bilan suhbatda. Chingizxon aka, meni oldin nechta qiz bilan gaplashgansiz? Jonim, sen ko'z ochib ko'rganim-ku. Men oldingi 367 ta xotiningiz-chi? Ularni ko'z yumib ko'rib yorganman. Kostyumni mana unda katta qilib bergan Elmurod Ziyo. Ayb o'zimda-da. Artistga ham kostyum tiktiramanmi Anvar Ziyo turganda. Marhamat, tomosha qilamiz. Bizda ikkinchi sahna ko'rinishi. Poraga boshqorong'i bo'lgan hokim xotini. Voy dadasi, poromasiz bo'lmaydi, bolangiz xohlayapti. Yo'q, unday narsa qila olmayman, u yomon ish. Sabr qiling, uch oyda chiqadi. Yo, prosta u chiqquncha men kirib ketaman, baribir unday qilmayman. Soddagina otaxon avtosalonga kiraman deb spa salonga kirib ketganda nima bo'lardi?
Yaxshi. Ishlayapsizmi? Ota hayoti. Yo'q, men turbam gurung qilaveraman. Hayoti. O'tirib gurung qilaylik. Otaxonni ko'rmayapsanmi? Yoshlari katta, o'tirg'izib qilaver. Aha. Otaxon, sizga qanaqalardan kerak? Menga farqi yo'q, minishka bo'lsa bo'ldi. Otaxon, bizda unaqalardan yo'q. Bizda klassikiy bor, korolevskiy bor, sportivniysi bor. O'zingga qaysi yoqadi? Menga sportivniysi. Bo'lmasa menga bitta sportivnisidan qilaylik. Otaxon, uni narxi sal qimmatroqda. Voy, 4ta 5tani bitta qimmat olaman. Ha, gap so'z bo'lmasin deyman, bitta zo'ridan bo'lsin. Unda otaxonga bitta sportivnisi. Bo'ladi, siz men gurun qiladigan bunday bo'ladi, qarang. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Keyingi safar kelganimda, keyingi safar. Ya? O'g'lim. Dada? Ha? Yo, siz noto'g'ri tushunyapsiz. To'ppa to'g'ri tushundim sen. Yo, men umuman boshqa maqsadda bu yerga kelganman. Bu yerga hamma bitta maqsadda keladi, bolam. Bilaman, internetda ko'rgansan. Niyat qilgansan, bitta olib dadajonimga deb yozdirib, olib borib sovg'a qilaman degansan. Bilaman. Shunday, siz ham menga bitta o'g'limga deb yozib sovg'a qilmaysizmi? Gap so'zib ketadi, bittani almashib minaveramiz. O'zingga bitta ol. Yo'q, menga kerak emas. Shu Jiguli nima qilasan? Avtosalonni yangisini olib ketamiz. Qanday avtosalon? Ha. Bu yer spa salon. Spa mi? Aytdim, buni nima qilyapti bizlar? Sen nima qilyapsan bizga? Shartimiz so'ngida nima demoqchimiz? QVZ bitta supermarketda eshigiga o'xshaydi. Kim kelsa o'zidan-o'zi ochiladi, bag'ri keng bemalol kirib chiqsa bo'ladi. Hamma o'ziga xohlagan narsani oladi. Biz bugun mana shu o'yindan, supermarket ichidan o'zimizga kubokni olib, bugun o'zimiz bilan olib ketmoqchimiz. Bova kala izlaydimi? Bugun yarim final, kubok finalda beriladi. Bilaman, bugun kechki mashinaga bitta joy bordi hozir. U finalda kim uni jo'natadi, kim olib ketadi, bizga javob bermaydi. Bular pitakka olib chiqib jo'natsa qaysi bekarchi kutib oladi uni? Hazır vaqti bor. Rahmat sizlar bilan Medstars jamoasi bo'ldi. Medstars kulgilar, sog'lik tomon bir qadam. Toshkent tibbiyot akademiyasi Termiz filiali Medstars jamoasi Guldiroz Qarchagilar. Ayni daqiqalarda esa biz birinchi shartimizni baholab olamiz. Maksimum demak 5 ball. Sahnadagi jamoalar chiqishi ketma-ketligi bo'yicha. Demak, osmondagi bolalar jamoasiga qo'yilgan ballar 4 4 4 4 4 ball. Artilleriya jamoasiga qo'yilgan ballar 4 5 5 5 4 ball. Shumanay jamoasiga qo'yilgan ballar 4 5 5 5 5 ball. Agrolife jamoasiga qo'yilgan ballar 5 5 5 5 5 ball. Va Medstars jamoasiga qo'yilgan ballar 4 5 5 4 4 ball. Davom etamiz. Bizda navbatdagi shart biatlon sharti va ushbu shartda ishtirok etish uchun har bir jamoadan ikkitadan vakilni sahnaga taklif qilamiz. Marhamat. Demak azizlar, bizda biatlon sharti yarim final bosqichida an'anaviy biatlonlar sharti. Demak, har bir jamoadan ikkitadan ishtirokchi ishtirok etadi va har bir davrada ikkitadan qisqa hazilni o'qib eshittiradi. Va har bir davra yakuniga yetgandan so'ng biz hakamlarga yuzlanamiz. Ular bitta jamoani e'tirof etadi va ana shu jamoani bitta ishtirokchi tark etadi. Ishtirokchilari qolmagan dastlabki jamoa 0.6 ballni qo'lga kiritadi. Shu tariqa davom etib 1 ball egasigacha bo'lgan jamoalar aniqlanadi. Marhamat, bu shartni Shumanay jamoasi boshlab berar ekan. Yusufjon, marhamat. Rahmat. Birinchi hazil. Bir kuni bitta tovuq adashib motivatsiya beradigan seminarga kirib ketib, seminardan chiqqandan so'ng hurmatli tovuqlar, bugundan boshlab meni flamingo deb ataysizlar debdi.
Yaxshi. Keyingisi. İkincisi. Paxta qo'yishni bilmaydigan bitta prorektor rektorning majlisida qani prorektor turorningdan nimaga talabalar forma kiyib kelmagan desa, bu sizning sharafatingiz bilan aka debdi. Rahmat. Osmondagi bolalar, marhamat. Bizni universitetdan fontan oldi yugurgan bolalar domlasiga qarab, domla endi TikTok battle yutqizib qo'ysangiz ham bizda emas u, ayibdi. Keyingisi? Doktorga bordim. Bir plus achki taqqin dedi. 2 plus olardim. O'zbekchilik keng yil ham taqaman. Rahmat. Qani, artilleriya. Askarning naskisini yuvgan kirsovun askarga qarab, akajon, bizi qo'limizdan kelgan hamma ishni qildik, lekin naskini asrab qololmadik. Ana, yaxshi. Kengisi. Bir o'qi yo'q avtomat. O'qlar uyidan o'ziga o'q asrab olibdi. Uni sen menga emas, muxlislarga aytib ber. Sizdan qo'rqaman-ku. Qani, Medstars. Zaryadkasi tugab qolgan telefon zaryadchikka qarab, "Nimani kutyapmiz-a, kutib tamom bo'lib ketdim-u?" debdi. Debdi, ha? Ha. Kengisi. Juda ham shustri talaba qizi domla teskari qaraganda nosin tuplashga uspet qolar ekan. Yaxshi. O'qiyorum. Majlisda o'tirgan bitta akamiz. Nima men bitta o'zim o'tiribman, yo majlisga ertaga kelib qo'ydimmi debdi. Hop, kengisi. Bitta dumi yo'q sigir odamlardan uyat bo'lmasin deb dumini o'rniga jaluzi tortib olibdi. Hakamlar, demak. Demak, ikkinchi jamoamiz, ya'ni osmondagi bolalardan tark etadi bizni. Osmondagi bolalar, rahmat. Shumanay, marhamat. Metroga adashib kirib ketgan bir it adashganini odamlarga bildirmaslik uchun bilet sotib olibdi. Hop, kengisi. Bitta bo'lmish poyizga mingan ekan, o'shanda provodnik, "A senga pastel beraymi?" desa, "Yo'q, menga kardonam bo'laverad" debdi. Osmondagi bolalar. Yarim final 3-chi o'yinda hakamlarning aytgan gapi. Rahmat Mirzo, Fexruzni ham eshitkimiz bor. Qaray, ismimni bil ekan olim aka. Yaxshi. Reklama bo'ldi, ha. Kengisi. 8-chi sinf anatomiya 36-chi bitdagi rasmni aytgan gapi. Shu bir Anvar Ziyoddan kostyum shu biz zakaz qilmasam shamaram. Bu ham reklama. Qani Xudoyor. Yo, yaxshisidan o'qi, yo Anvar Ziyoga navbatni ber. Yo. Yaxshi ham shu bizani tanklarni jem ishlab chiqarmaydi. Bu masa stvoli bilan kichkina kaltagina. Hop. Bir uyqu yo'q pistolet dushmanni ular sekin kelib, "Voh!" deb qo'rqitib. Hop. Medstars. Juda ham ko'p karta o'ynaydigan bola maktabda faxrilarimiz deb yozilgan devorda munisa rasmini ko'rib qolib, dami qorabotda nima qotiribdi? Hop, kengisi. Toshkent ko'chalaridagi yamani Munisa Rizaboy balon tushgandan keyin aytgan gapi. Xadoy ketdi u menimcha. Ikkinchi davra yorum. O'qiyorum. Bo'ldi yorum. Umuman hech sezmaydigan qizga yigiti mana deb gul bersa, haligi qiz gulni yalab-yalab ko'rib, "Tami zo'r ekan, lolami deyman-a" debdi. Bu bola sog' emas. Kengisi. Bitta ko'ngil. Bu
gapiramasa kuchukka ketib qolaveradi da. Bitta ko'ngli bo'sh akamizga ko'ngilda qo'l solib qo'ysa kirib ketib olar ekan deydi. Hakamlar. Demak, Shumanay hamda Medstarsga jarima. Demak, jarima davrasida bittadan qisqa hazil o'qiladi. Marhamat, Shumanay jamoasi. Bitta uch burchak koptop, dumaloq koptoplarga qarab, men o'zga sayyoralikman deyarmish. Medstars. Bitta it chinorga qarab, seni o'zim katta qilganman lekin debdi. Hakamlar. Shumanaydan bizni Yusuf tark etadi. Yusuf aga, rahmat. Ana. Endi Shumanayni qattiq o'yinga kirishadi. Muhan Sila. Ana, bu navbatdagi davrani ham, demak, Shumanay jamoasi boshlab beradi. Marhamat. Mashina ko'p joyga yangi qo'yilgan radarning mashinalarga qarab aytgan gapi. Ey, shoshmanglar, to'xta, ulgurolmayapman, to'xtanglar debdi. Yaxshi. Keyingisi. Bitta bir zrinesi past bola biatlonni o'qiya olmay qiynalib yonidagi boladan shuni o'qib berasmi debdi. Rahmat, o'qib beradi hozir. Marhamat, uni navbati. Osmondagi bolalar. Aka, doktormi deyman, yozim u tushunib bo'lmaydi. Samolyotda ketayotganingizda gay to'xtatdimi? Unda tezroq o'zingizga keling, zapal bo'psiz lekin. Hop, keyingisi. Metroda ketayotganingizda gay to'xtatdimi? Unda ana gayini o'ziga keltiring, borib ko'chada mashinalar to'xtatsin. Artilleriya. Shagat qilishni bilmayotgan bir askar svetoforda yashil chiroqdagi odamchaga qarab mana shagat qilishni o'rganaymish. O'zini hayotida bo'lgan shekillida. Qani keyingisi? Kichkina farzandimga kalaska olaman deb bozorga chiqdim. 6 million, 7 million bo'lib ketibdi. Undan ko'ra Yandex'ga olaveraman arzoncha. Yaxshi. Medstars. Paxtani qayerga qo'yishni bilmaydigan xodim majlisi xo'jayini nimaga savdo pasayib ketdi desa, hammasi siz sharofatingiz bilan debdi. Ikkinchisi. Eski fleshkani yangi kompyuterga aytgan gapi. Men seni bunaqa deb o'ylamadim. AgroLife. Mavluda degan qizlar sigir boqsa, Mavluda degan qizning sigirlari Mavluda deb mangrar ekan. Zalga aloqasi yo'q. Qaramadim. Mavludalar ko'p-ku. Ko'p. Bizda ikki bor. Kengisi. Agar Jahongir Fozilxonov poyiz bo'lganda Balgo deb bag'rar ekan. Balkon. Bizni Medstarsdan ishtirokchi tark etadi. Rahmat, Medstars. Demak, navbatdagi davrani yana Shumanay jamoasi boshlab beradi. Marhamat. Ko'zida qitig'i bor bola yig'lasa kulaverar ekan. Keyingisi. Ko'z qo'rqoq qo'l botir degan so'zni eshitgan bir yilka nima deyapti, men orqadan eshitilmayapti debdi. Yaxshi. Osmondagi bolalar. Maktabda qizlar faqat basharamga tupuraverardi. Keyin 1-etajdan 4-chisiga qaramagan bo'ldim. Hop. Botanika kitobidagi daraxtlarni aytgan gapi.
ya bog'ni nomini o'zgartiring, yo kitobni nomini o'zgartiraylik debdi. Yaxshi. Qani, artilleriya. Yoshligimizda uyimizdagi xalatelnikka Jean-Claude Van Damme'ni, Arnold Schwarzenegger'ni, Sylvester Stallone'ni rasmi bo'ladi. Hozir artel deb yopishtirib qo'yibdi. Keyingisi. İkita baklashga bir-biriga qarab aytgan gapi. Jurajon esingami oldinlari benzinga varonka bo'laydiki ey. Hop, Medstars. Bozorlarda aylanib yurgan bir rais bo'va shoptoli bormi degan savolga javob olgandan keyin go'sht rastasida yurganini sezib qopti. Hop, keyingisi. Oldin bir yaxshi ko'rgan qizim meni ustimdan xunuksan, xunuksan deb kulardi. Men qancha pul topishimni aytgandan keyin xunuk va kambag'al deb kuladigan bo'ldi. Hop, Agrolife. Bir kuni bir yigit xunuk bolalarining yonida beton aytib turgan ekan. Ey, biatloni. Gilamni yaxshilab yuvayotgan paytda yaxshilab isqilab yuvayotgan paytda haligi gilamni akamizga aytgan gapi sal pastroq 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 ashur deb. Hop. Burnida qitig'i bor bola aksiyosa kulib olaver ekan. Hakamlar. Demak bizdan artilleriya jamoasidan İştirakçı terk etedi. Benzin kuyganı getedi. Rahmat, artilleriye karsa giyiler. Hop. Muhan, boşluyumuz. Bir 70'ke kırıp parzantlı bulgen bitti. Apanı gafı. Şimdi... Buna gafam değil mi miydi? Sözüm emas hatta ki. Mayli, qani? Keyingisi. Keyingisi. Umuman otilmaydigan miltiq pistolet sotib olibdi. Hop, osmondagi bolalar. Kecha molda ichibmiz, yomon molda ichibmiz deydigan akalarga molda aytgan gapi. Yaxshi ham sut beryapmiz, nima deylik? Keyingisi. Açkısı tirle buğlanıp git edigen bollarını açkısı da Titanic filmine oluştu. Muhan Sila. Kana. Artilleriya. Bugünkü günde köşege tüpürgenge jarima belgilanyapti. Yaxshi ham keragidan ortiq ketib olgan yigitlarga jarima belgilanmagan. Shunday bo'ladigan bo'lsa butun umrim jarima to'lash bilan o'tib ketar edi. Qurliqasiz. Kengisini o'qing. Bizani davrda Volga yaxshi edi, 07 zo'r edi. Hozirgi 07lar buzilib ketgan. Ertasiga juda ham boshda ortayapti-da. Medstars. Anchadan beri tuxum qo'ymayotgan tovuq xo'jayinga qarab shu xo'rozni duxtirib quturib ko'rsatayik debdi. Keyingisi. Endi bizni qishloqda chollar juda ham baquvvat bo'ladi, mart bo'ladi. Toshkentchasiga tushib tursak, yo'mkist 100 ideal karobka dokumenti ham bor. Agrolife. Og'zi sashizdan uyaladigan bitta akamiz stomatologga borib belini ko'rsatib ketibdi. Keyingisi. Hammamiz bla-bla barni bilamiz. Men bilmayman qayerda shu. Bla-bla bar. Demak, bizda jarima bali belgilanyapti. Osmondagi bolalar hamda artilleriya. Ha, jarima davrasi. Demak, bittadan hazil. Osmondagi bolalar boshlaydi, marhamat. Yuvinib chiqqan fillar sochini xartumida quritar ekan. Artilleriya.
Birinchi shartdan keyin pastda o'tirgan o'g'lim meni ko'rib aytgan gapi. Dadam ham g'irt bachkana bo'lib ketibdimi? Hakamlar bizni osmondagi bolalar jamoasi 0.6 ball bilan tark etadi. Rahmat. Shu manay boshlab beradi yana marhamat. Ko'zoynak taqishning foydalari. Uni yotganda ham taqib yotsang, tushlaringni aniq tiniq ko'rasan. Hop. Ikkinchi. Ya. Bitta ko'z, ikkinchi ko'zga qarab qarachi yana qanaqa biz haqimizda biyotlar bor debdi. Hop. Artilleriya. Voya o'g'limni aytgan gapidan keyin yonida o'tirgan onasini aytgan gapi. Ha o'g'lim, ha darang sen tug'ilmasdan oldin bachkan edi. Hop. Kal odamlarni umuman yoqtirmaydigan reklamasi. Helder shoulders. Senda qaysoq borligini bilmagandim. Menda u yo'q. Medstars qaynanasini juda ham hurmat qiladigan kuyov xotin ye otang deb so'kar ekan. Keyingisi kecha kampir bilan yoshimizga yarashmaydigan ish qilib qo'ydik. Bugun kampir bilan yarasha olmayapman. Agrolife burni tishigi katta akalarimiz ovqat yeganda deb sovutib ichargan. Mayli. Keyingisi. Orqadan gapiradigan yigitlarimizga bitta gap. Turtavermay, tinish turib, o'zim o'qib olay-da. Hakamlar. Yana jarima davrasi. Davrasiga to'g'ri kelyapti. Artilleriya hamda Medstars. Marhamat, artilleriya. İkinci madde jarima geçişmoqda. Rahmat. Televizorda ko'rib qoldim. Britvani 12 martagacha ishlatsa bo'ladigani chiqibdi. Amal o'zi oldinlari ham men shuna 12 ta ishlatardim. Hop. Medstars. Bir qarr kuchukni qo'riqlayotgan uyini o'g'ri urib ketgandan keyin egasiga qarab kuchuk halol bo'lsa qaytadi debdi. Artilleriya jamoasi 0.7 ball bilan bizni tark etadi. Rahmat. Artilleriya jamoasiga rahmat va biz davom etamiz shu manay. Bir o'zidan qattiq qo'rqadigan bir qiz yonimga o'rnimga opam tushsa bo'lmaydimi debdi. Yo'q debdi keyin doktor. Hop. Bir kuni qattiq zerikib ketgan quyosh ikki bulut orasidan kukuk debdi. Medstars. Kelajakda taksis bo'lishini aniq bilgan bir bog'cha bolasi bog'chadagi o'rtoqlariga o'zi bog'cha bolasi emasman, prosta zerikkanda kelib turaman debdi. Keyingisi. Biz qishloqda shunday bo'ladi. Kechqurun kunbotar paytda mollar uyga qaytaversa, ko'chada probka yuzaga keladi. Kecha Toshkentga keldim, probka bo'ldi. Tushib qarasam bir ikkita mol bir-biriga yo'l bermay, probka yo'lga qo'yibdi. Yaxshi. Agrolife. Bitta zerikib ketgan oy
Halik butlarının arasında kim kukuk dedi dedi. Xullas. Xullas kukullatyapsizlar. Qani keyingisi? Keyin quyosh chiqib uzr ekan men edim dedi. Ana endi ana endi o'sha quyoshga yuzlanamiz. Umarbek Rahmonqulov bizni tark etadi o'zi. Ya, mani ham jaslabi bo'lmadi lekin. Qani hakamlar? İmprovizasiya yaxshi narsa, lekin Bahodirga dam beramiz. Muhammad Alini ham eshitmoqchimiz, marhamat. Marhamat. Muhan. Maqol. Ona bilan bola gul bilan yo'lning o'rtasini hech kim qaramay ketayotganmiz. Keyingisi? Bir ha mana ko'zolning fantaziyalarini qo'shib ko'ringda, masalan da antiradarda gapiradigan qiz erta zamonga podshohning bir xotini bo'lib qolsa-da, o'sha paytda podshoh hamma aybdorlarni jazolayot, qamchi bilan jazolayotsa, necha darra uray malikam desa, orqadan 70 debdi. Hop. Net stars. Ko'zi qonga to'lgan bolalarni chimillar faqat ko'zdan chaqar ekan. Keyingisi? Kuni kecha bir boks kechasida qishloqdan qatnashgan bokschi birinchi raundda yaxshi udari ketmagan ekan, ikkinchi raundda sheva bilan urib ketkizibdi. Yaxshi. Marhamat, AgroLife. Turistik seriallarni juda ham ko'p ko'radigan bitta echkemar o'zini ismini Echki Emir deb o'zgartirib oldi. Davay, Echki Emir. Bas. Kapshoni baliqqa, qurtga, tuzlangan bodring, tuzlangan pomidorga, boshi qorong'u bo'lgan xotiniga eri qarab, xotin yomon ishtaqani ochib yubording, bir ichamizmi ikkalamiz debdi. Ya deb tushunadigan xotin ekanda. Hakamlar Medstars jamoasini 0.8 ball bilan tark etadi. Medstars jamoasi, rahmat. Beshga bir bo'lib qoldi-yu. Mana. Men yana tark etaman. O'zim. Hop. Muhan, Shumanay, marhamat. Ko'pchilik ayollar o'g'il bilan qiz tug'ar ekan. Yo. Marhamat. İkinci. Bir cho'lning o'rtasida ketayotgan bir toshbaqa ag'darilib qolib, kim bor debdi. Marhamat, AgroLife. Vaqtdan juda ham unumli foydalanadigan bitta yigit xotini tug'ilishi bilan erta xotini tug'ishi bilan ertasiga yo'q bir oylik armiyaga ketib qopti. Keyingisi? Poraxo'r odamlar yomon yo'lda yurgan qizlarga o'xshaydi. Pul bermasang hech narsa qilmaydi. Hakamlar? Demak, AgroLife 0.9, Shumanay 1 bal. Rahmat.
Agralayev va Shumanay jamoasiga qarsagilar. Navbatdagi qarsagilar esa sahnadagi quvnoqlar va zukkolarga. Demak azizlar, biatlon sharti o'zini qo'yasi yetdi va jamoalarimiz ikki shart natijasiga ko'ra to'plagan ballarini bir necha daqiqalardan keyin sizlarga tanishtirsak, hozir jamoalarimiz birinchi shartda to'plagan ballarini sizlarga o'qib eshittiraman. Demak, birinchi shartda osmondagi bolalar jamoasi to'liq 4 ball. Artilleriya jamoasi 4.6 ball. Shumanay jamoasi 4.8 ball. Agralayev jamoasi 5 ball. Va Medstars jamoasi 4.4 ballni qo'lga kiritdi. Demak azizlar, bizda navbatdagi shart musiqiy chiqish sharti. Ushbu shartimizga biz oddigina qilib kim nima deydi degan mavzuni belgilab berganmiz. Bu shart 6 ballik mezonda, demak qaysidir ma'noda hal qiluvchi shart. Ushbu shartimizni Mudofaa vazirligi Markaziy harbiy okrugining artilleriya jamoasi boshlab beradi. Marhamat. Shunday qilib, tangan hayda yuribmizda. 4 ta o'g'lim bor. Hammasi tomoshaga kelgan. Mana shu yerda o'tiribdi. Ha, o'g'ilcha yaxshimisan? Ya, o'g'ilcha bu yerda. Yaxshimisan, o'g'ilcha? Mana shunday yuribmizda. Barchangizga ma'lumki, harbiy xizmatda nizom qoidalari juda ham qattiq. Tasavvur qiling, harbiy qismda umuman mumkin bo'lmagan narsalar mumkin bo'lib qolsa qanday bo'lardi? Ya'ni harbiy qismda teskari dunyo. Tomosha qiling. Oka, kirib ketaylik. Tushunmadimmi? Salla harbiy qismga ichib kelganmisan? O'rtoq boshliq shu tez abetda ozroq endi bo'lotdi. Bir og'iz chaqirmaysan lan, birga boraydi. Stop. Ha, ketibsan. Ha, kecha ikkita qo'shni asabni buzdi shularni oldiga. Yo, sen jinnimisan sen? Qo'y ichkariga qurolni qaytarib kirgizib qo'y. Bor, tankani olib chiq ichiga. Yaxshi git, qatta ishlaysiz. Birinchi sektor. Ikkinchi sektorda. Uchinchi sektor. Oxirisi kim? Marabonlarımız harbiy qismda diskotekada. Hey, stop. Sen BMI'ye qaysi kallang bilan harbiy qismga telefon olib kirding? Teskari dunyo dedingku. Teskari dunyo bo'ladimi? Başkaça dunyo bo'ladimi? Harbiy qismga mumkin emas. Qaysi dunyoda mumkin? Hey, u nima u? Dunyo bo'ylabki. Ana shunga. Tomga septim sedona, terib yesin bedona, bedonani pati bor, oyog'ida xati bor. Sher o'qimoqchiman xanuz, bizni keyingi homiy Alfra Ganus. Davom etamiz, bizda keyingi sahna ko'rinishi kazarmada yangi yil. Hey, mana bola, hozir bugun yangi yil ekan. Hamma narsani taqlab qo'yishingiz kerak, hozir komandir keladi. Archa bormi? Bor, mana. Choy suvlardan ochib olib o'tiringlar. Bugun yangi yil bugun. Bayram bo'lsin. Yaxshi, sal oldinroqga chiqamiz, ozgina oldinga chiqamiz. Ozgina stol ham olib chiqamiz. Qana. Yaxshi. Ha, bo'ladi, shira ishlasak bo'ladi, yaxshi. Qanday bo'libdi bayramga tayyorgarlik? Mana ko'rib turganingizdek. Yaxshida-chi, mana qaranglar.
bu suvlarni ochib tashab, sumsikka o'xshab ichib tashamaylar bu narsani. Nimaga? Ayni bitta ikkita tarbiya nima qilib tabriklashga kelishi bor, boshqa bor. Archa yaxshi. Ye, komandir? Ye. Siz nima qilasiz bu yerda? Ha, endi biz shu archalar orqasida bekinib o'rganib qopmiz aka. Yo, bu kazarma archasi. Ha. Siz u mana bu yerga chiqsangiz katta-katta archalar bor, o'shuraydi. Rolda kelganlar ehtiyot bo'linglar, gayshira. Yo. Ye, tushunmadim. Sallaga kim qo'yibdi bunaqa maskani to'qib, spetsnazga o'xshab turishga? O'tgan safar qo'l jangi ko'rsataman deb sharmanda qilinganman, kambat oldi man. Yechamang, salla ham, kambating ham arzimaysan bunaqa maskaga. Yech. Arzimaysan. Yech, arzimaysan sanam. Sanam yech, arzimaysan. Sanam yech. Yes. Bir og'iz aytmaysizlar, kambat o'zi sherda deb. Apisan bilmaymiz. Tushunmadim, nima maynavozchilik bo'lyapti? Yo'q, maynavozchilik emas, yaxshi. Qanday? Bayramga tayyorgarlik qanday ketyapti? Zo'r. Yaxshi, zo'r bo'ladi. Yo'q, mana bo'lar ekan-ku, yaxshi. Archa qanday bo'pti? Archa zo'r, yulduzcha qani? Yulduzcha endi biz redovoy bo'lsak bizga to'g'ri kelmaydi, kechibdi mayorga berib yubordik. Bo'ladimi, yaxshimi? Zo'r, zo'r, nasib bo'lsa sen ham olasan yulduzcha. Zo'r, zo'r, zo'r. Ya, yigitlar, bayram bayramday bo'lsin. Yangi yilga qorbobo kerak. Hammamiz qorbobani chaqiramiz. Chaqiringlar. Ey, qorbobo nima kerak endi? Tozini. Undan ko'ra qorbobo o'rniga bizaga bir aklat prima bering. Qor qizni chaqiraylik. Chaqiraylik, chaqiramiz o'zim. Yo, umuman bo'lmaydi. Undan ko'ra qorbobo bilan qor qizni ham chaqiramiz. Qabul. Ketdik. Chaqiringlar. Qorbobo. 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 Assalom. Nima bu buni? Chiqdingizlar sizlar kiyimlar almashtirib. Hey, Razvolga qorong'i ekan, shoshilganda almashtirib kiyib qo'yibsiz-ku. Men sizlarga aytaman, shoshilmay kiyininglar deb, gap yo'q, lekin faqat ish qilib forma almashganmi? Nima demoqchisiz? Yo, hech narsa demadim. Ey, Xudoyor. Bu qor qiz san gaplashdingmi? Buni nomerini olib qo'laylik. Har yil bayramlarga chaqiraylik. Buni iloj bo'lsa bizga gaplashib ber. Ibi bilan nima bo'ladi? U boshqa normal odam yo'qmi? Yo'q, shu achiqchani to'qiring deyman. Kulmalaringa. Haqiqatan ham qor boboman. Prosta kiyim almashib qolgan. Ha, uzr, qor bobo. Yangi yil bazmini boshlaymiz. She'r aytishni o'rtaga tashlaymiz. Xo'sh, hammang bitta she'r aytasan, shkalacha beraman sizlarga. Yeah. She'r, toza yosh bola emasmi? She'r aytib ber. Aytaman she'r. Sho, qor bobo, qor bobo deyishgan. Qor qiz apa. Aka. Apa. Mana qarang. Siz bu gapni aytmang, sizga yarashmaydi. Turingda. Siz turing. Qor bobojon, buta nima qilingda o'zingiz? Shu gapni siz aytingda. Qani bolalar? Menga she'r aytib bersanglar, men sizlarga shokolad beraman. Man aytaman. Man, qani qiz? Men senga necha marta aytdim, bir harbiy qizim ularga shokolad beraman dema, u shokoladni bog'chadagi bolalar tizzasiga o'tkazib berasiz. Komandir bayram yo'q qilyaptimi? Ya bo'ladi, normal, zo'r, hammasi yaxshi ketyapti lekin. Qani edi shunday bo'lsa edi. Qarang, biz o'zi bayram-ku endi bu yo'g'i. To'g'ri, bayram. Bayram bayramday bo'lsin, bir disketeka ham qilaylik bularga. Yo, qanday bo'ladi disketeka? Mana Qorbobo bilan Qorqizni programmasida bitta Qorqiz raqs taqlab kelgan ekan. O, gap yo'q, qani bir ko'raylik, hamma ko'rsin. Mana, raqs qo'yib bering. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa' darle alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Hey Macarena. Hey Macarena, Macarena, Macarena. Hey, get a chop on a nigga, turn to a spin. This is on my dick, but I'm only one minute. Hey Macarena. Qanday bo'ldi raqs? Ya bo'ladi, zo'r, yaxshi, zo'r. Uni aytgandek bo'lmadi baribir. Zo'r, hammasi. Yo, yaxshi. Lekin nima deymiz biz? QVZga chiqib yana yetakchi davlatlar o'rtasida bo'lib o'tadigan armiya o'yinlarida ham armiyamiz o'z kuchini, nimalarga qudratligini ko'rsatgan. Agar xohlasangiz, shu to'g'risida bitta qo'shiq yozib kelganmiz. Finalni qo'shiq. Qanaqa? Finalni. Yana yangilandi rekord natija. Raqib qulosa chiqarmas go'yo.
harbiy to'ldiradi rekord daftarin. Bu matlar o'yini haqiqiy o'yin. Bu matlar o'yini haqiqiy o'yin. Harbiya bu yangi yangi yutuqlar. Unvonlar oldi bizning harbiylar. Harbiylar teng o'rinlarning avlodi. Yoshlar havas qilayotgan o'g'lonlar. Rahmat. Şunu finalda aytsalaring bo'lmasmidi? Nima dediz? Şunu, şu qo'shiqni finalda aytsalaring bo'lmasmidi? Ha, bu chiqishda finalda chiqolmaymiz, aytib qolaylik dedik-da. Rahmat. Sizlar bilan sahnada O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi Markaziy harbiy okrugi artilleriya jamoasi. Artilleriya, artilleriya, himoyadamiz. Olovli qalqon, artilleriya, artilleriya, himoyadamiz. Olovli qalqon. Artilleriya jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Bu yilgi mavsumimizda o'z debyutlarini nishonlayotganliklariga qaramay, menimcha nima deydi? Munosib ko'rinishdi. Mana shu navbatdagi Guldiroz Qarsaklarini chalib qo'ysak arziydi nazarimizda. Davom etamiz. Azizlar, quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining bosh tashkilotchisi O'zbekiston quvnoqlar va zukkolar assotsiatsiyasi. Hamkor tashkilotchilarimiz Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi, Yoshlar ishlari agentligi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi va Zo'r TV telekanali. Demak, 3-chi shartimiz, mavzuimiz kim nima deydi? Sahnada Medstars jamoasi. Chekabir qishloqda yashovchi Xolmurod ota gift konkursda avtomobil yutdi. Momasishdan kelgan achaman, qizlarga gap otib turaman, qosh qoqaman, ko'zim qisaman, kabir kelsa unga ham qisaman. Va mana. Mana. O'g'lim orqangdagi qizga ber, uni sen ushlama. Ha. Ha, bu asi? Nima qilyapsiz? Abo chiroyli qizlarga gap otib turibman, bilasan, bularni ko'rsam uxlagim keladi. Nimaga aynan uxlagingiz keladi? Endi yotgim keladi desam qo'polib ketadi-ku, uxlagim keladi. Assalomu alaykum. Men hozir gift konkursi g'olibi, qishloqqa keldim. Ey, mana orqaga yurganda zartinga qaraydi. Gulishtil, sindirib qo'yishing mumkin buni yoqda. Ha. Nega gap yotaqo? Siz menga yoqdingiz. Hop, hop. Siz meni gift konkursimda avtomobil yutib oldingiz. Boshing yutdim. Ey, voy. Ey, bitta. Paqillat, voy. Voy. Mana paqillat olmaydi o'zing paqillat. Mashin, ey, mashin. Ey, ota, qo'lda oling. Men mana odamlarga mashinalarni beraman. Baraka topaymi? Ey, baraka topaymi? Xudodan topay, qo'lda julib olasan, ey, sharmanda. Qanday mashin yutdim o'zi? Monza. Monza. Xortanchalik, xortanchalik. Voy. Ustoz, siz mashina yetasiz, men uyga quruq qo'l bilan kelaman. Mana, sizni portretga tushirganman. Zo'r. Mana 1946 ni bildim, tug'ilgan yilim. 2021 nima u? Ya prosta buncha yashaysiz deb o'ylamagandim-da, 2 yil oldin plan qilgandim. Ey, bir ichi qora odam ekansan-da, otangga o'xshamading sen. Nima, otamni ko'rganmisiz? Enangni ko'rganman. Ha, otasi qanday odamligini aytib berganda, otasi. Lekinchi, biz shohim, shohim, og'ir judolik, og'ir judolik. Nima bo'ldi? Judo sporti qochib turdi. Ha? Judo sporti og'irlik qilyapti, milliy kurashga borsammikan? Milliy kurashga emas, milliy raqsga borasan deyishingiz kerak. Qaysi jamoa bu? Medstars.
Men sars ekan-ku. Men sars-da. Nima hozir chiqamiz deysan, ahmoq. Lekin menga mana giveaway degani yoqdi. Ha. Nima degani giveaway? Giveaway degani shunchaki beraman degan. Shunchaki berim, kam bir. Bugun bir giveaway qiling. Shunchaki choy bering deyapman. Ha, choy berish kerak. Ammo qarab turib o'zing. Lekin rostdan ham giveaway qilsam bo'ladi, ha? Ha, ha. Ey, qildingiz. Birinchi o'ringa nima qo'yasiz? Oilamda. Nima? Qanday qil? Yo'q, men har doim birinchi o'ringa oilamni qo'yganman. Sen ham qo'y. Ey, xursandchilik, xursandchilikda sigir so'yamiz. Bo'ldi, sigir so'yamiz. Bor. Nimaga meni shakat ekanmi so'yasizlar? Seni sigiring demas, o'zimizni sigirni so'yamiz. Ota, ha. Ey, mana kim ertalabdan beri mashinada o'tiribdi. Sizlar videoga olib turing. Mana qo'shnimiz. Bir bechara g'irt qashshoq odam, birdan puli yo'q. Havas narliq tur. Havas qilgan, shu havas qilgan odamlar turib, qashshoqni ham ol bor. Faqat meni olma bu. Havas qilsa. Endi bunday. Ha. Biz har doim Nahkene mana, mana. 9-chi qator 16-chi joy, mana joyim, eting tursan, odam o'tiraydi. Odam o'tirib olgan eting tursan. Men turg'iza olmayman. Siz turg'iza olmagan, men qanaqa turg'izaman buni? O'zingiz kechga qop keldingiz, endi shu yerda turasiz. O'ynab olsak maylimi 3-chi shartni? Ey, tezroq bo'linglar, o'zicha zo'r chiqayotganinglar ham yo'q. Tak, 3-chida chiqarganman. Rahmat. Ey, hay, hay. Ota menga qara. Sizlar qishloqlaringizda o'yinlar bormi? O'yinda, ha, o'yinda iti bizda bor. Qal, qal, qal. Qanday? Ustoz, ustoz, o'yin zo'r, lekin bitta narsaga tushunmayman. Xo'p, bu qanday o'yin bu? Sharqona o'yinmi bu? G'arbona o'yinmi bu? Bu dalbona o'yin. Daladagi, daladagi mollar shunday o'ynaydi. Hey, Gabriel, menga qarang, endi men siz bilan gaplashib, momamdan intervyu olsam bo'ladi. Alloh, ehtiyot bo'l, sal tilida defekti bor, shini aytalmaydi. Shunday savol berib, shini aytalmaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum, moma. Mana podpischilar ko'rib turdi, bobom bilan necha yildan beri yashayapsiz? Endi bolam bo'ying bilan 42 yildan beri birga yashaymiz. Aha, yashaymiz degan. Yashaymiz degan, ha? Farzandlardan nechta? Bosida 5 yil bolali bo'lmadik, oxiri o'g'illi bo'ldik. Yuzur ismi nima? Suhrat. Suhrat. Yo'q, bu dokumentga ham Suhrat degan taytuv. Archa bayram bo'lyapti-ku bu yerda, archa bayramniki. Ha, ana bitta narsada. Nima? Men sizni ham kar, ha, rekvizitlarni o'sha yerga joylashtirasanlar. Stolni mana qo'y. Stolni mana qo'y. O'rtaroqqa qo'y, ha. Yaxshi, davay, mashinaga qo'yasan. Mana. Ha, ha, normalni, normalni. Aka? Ha. Boshqa jamoa o'ynayapti-ku. Hozir tugatadi, oxiriga keldi, ko'rib turibmanmi? Ey, may qara. Sen kelesen de, oldun kelesen de. Yangın, yangın, yangın deysen. Ye, uçuruş kusmet karışma yaptık değil mi? Aynı mı? Çıksak, ahire geçe. Tüket kuyak. Umar eke üçüncü yer, ne için minatlık? Vahit'ten beri çıkıyor attık öyle. Ve mayla ben çetik uzat duramız, çetik. Tezra buluyor. Sen ne makaleye tutun? Kız izde kolunu soramakçıydım da. Senge bir adıyan kızım yok. Kimga beradigan qiziz bor? Ha. Nima? Endi kulgili chiqdirish joy. O'ynavering, o'ynavering. Xolla senga qiz bermayman. Ey, nima deyapsiz? Kerak bo'lsa o'g'irlab ketib bo'lsa ham uylanaman shu qizingizga. Yo, yo. Ustoz. Ustoz. Bu bizani rekvizit, bu. Yo, o'ynab turay. O'ynab turaylik. Ustoz. Ah, ustoz. Mazam qochyapti. Unday demang. Nafasim qisyapti. Unday demang. O'laman. Qani edi. Sal o'zimga keldim. Unday demang. Ko'z oldim qorong'ilashib, har xil qop-qora tog'larni, bog'larni ko'ryapman.
Ey, bari komandanga yo'qal. Ana endi normalni. Nima qilyapsan? Ey, mana bu portretlaringni 2023 qilyapti-da, o'zgartirasizlarmi hozir? Ey, ey ustoz, to'xtang-da, shoshmang, siz jonga tepib ketdik-ku. Siz nima deyudingiz menga? Faqat metstarsi bolalar chiqadi deb dedi. Ko'chada bolalar nima yopib chiqyapsiz? Ey, kim ko'chadan kelgan ekan? Sen ko'chada yurmaganmisan? Men ham ko'chada yurganman. Ha. Nima, seni komandaning bolalari men bilan yurib ketsa alim qilyaptimi? Voy, moliyachi meni o'rtog'im tushundingmi? Bu yerga kelsan. Har to'kisda bir ayb degandek mana ho'kizda ham ayb bor-da. Senga nima bor? Sakrab chiqib bu yoqqa. Innamay o'tir mana yerda. Ey, toytu. Bu qaysi kamanda endi? Bu ana o'tgan safar chiqqan komanda. Ha, o'tgan safar beti bilan tushgan komanda shumi? Mayli, yotib. Rahmat. Rahmat sizler bilan Metstars jamoasi bo'ldi. Sarkarda. Shoxim, shoxim, yong'in. Yong'in, saroyga o'tdi. Yong'in. Ya o'chirishga usmet qilishmadimi? Ey, bo'lmaydi-da, endi men boy etdim chiqishimiz kerak deb. Ey, balki bugun o'ynamaymiz ham kanmiz. Qilmay akamas yaxshi bo'ladi. Azizlar, Metstars jamoasi Surxondaryodan ishtirok etayotgan jamoa bugun 200 ta muxlisimiz Termizdan kelgan. Shuni hisobiga qizil muxlislari 200 taga ortdi. Ali endi agar bugungi o'yin efirga ketadigan bo'lsa Surxondaryoning 2.5 million yosh qari xalqi mana shu qizga balet qiladi. Biz Vohani 8 ta viloyatidan finalga chiqish imkoniyatini ushlab qolgan bitta jamoamiz hozir. Endi agar Vohadan bitta jamoa chiqsa, tasavvur qiling qancha muxlis ortadi QVZ-ga. Hurmatli hakamlar, sizni ham, bizni ham maqsadimiz bitta, odamlarni xursand qilish. O'zingiz o'ylab ko'ring, 8 ta viloyatni xalqi xursand bo'lish sizlarning qo'lingizda. Rahmat sizlar uchun. Metstars jamoasi bo'ldi. Metstars kulgilar, sog'lik tovon. Bir qadam. Metstars jamoasi Guldiroz qarsagilar. Orasida chiqqan yana bitta ikkita jamoaga qarsagilar. Azizlar, quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining bosh homiysi Artel kompaniyasi. Artel ishonchli va barakali.
Homiyimiz Alfraganus Universiteti, Alfraganus Universiteti zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi. Hamkorimiz Tropik Tur turizm agentligi, Tropik Tur chegarasiz sayohatlar. Liboslar bo'yicha hamkorimiz Anvar Ziyo, Anvar Ziyo tashqi ko'rinishingizdagi ideallikni kafolatlaydi. Biz davom etamiz va sahnaga 3-chi shartimiz bo'yicha navbatdagi jamoani taklif qilamiz. Sahnada Agrolife. Bizda cho'l chumolilari saltanati. Chumollar, va Luiza Rasulovaga ham o'xshamas ekanda. Ha nimaga? Orqangda biroq kelayotganday bo'lar ekan. Biz chumollarda bir gap bor. Biz chumollarda bir gap bor. O'lib ketsa ham qo'lini sasitib ketdi. Ye qan. Qan. O'zim yeyman. Men yeyman. Qo'rqmanglar. Qo'rqmanglar. Boshlig'imizni chaqiraylik. Nimaga? Endi boshliqlar yeyishni biladi-da. Ha, unday bo'lsa, chumollar qurolni chaqiramiz. Qurolim! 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 Qurolim ko'chaga chiqdi. Chumol bo'lish bir bahona edi. Teshiklar orasidan seni qidirdim. O, qont. Qont emas, qand. Qont. Qand. Qont. Q. Q. A. A. N. N. D. D. Qand. Svashik. Buna bu qandni. Daraxtning tepasidagi uyimizga olib qo'yinglar. Yo, u daraxt tepasiga olib qo'yamaymiz. Nimaga? Bu daraxtlarning hammasini odamlar oxlab tashagan. Ha? Odamlarga ham hayronsan-da. Biz chumollar chiqmasin deb daraxtni mana shu yergacha axloq qo'yadi. Biz axloq qo'ygandan qo'rqmaymiz biz? Qo'rqmaymiz. Prosta ana oppoq joyni bosishga vijdonimiz yetmaydi. Sababi bizlarga bolaligimizda o'rgatgan bizga oq qorani farqiga boringlar degan. Kim o'rgatgan? Kim? Ha? Kim o'rgatdi? Qayerda o'rgangansiz? He, bog'chada o'rgatgan bizlarga. Kim o'rgatgan u? Kim o'rgatgan? Bog'chada ko'tdim majlis bo'lgan ikkita bilisa keladi oq qorani o'rgatib. Unaqa bo'lmagandir. Yolg'on gapirgan. Ishonmaysizmi? Ishonmaymiz. Mana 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 qara qara mana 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 qara qara mana mana mana. Ana. Oq qorani farqi boringlar deyapti bu da. Ha. Sizni ko'rmadik-ku yo'qsiz. Yolg'on gapiryapti-da. Ye, borman. Qara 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 qana qara qara borman. Yaxshilab qara. Yaxshilab mana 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 uyruq deb qaytdi. Mana mana qara qara qana. Yo'q-ku qani. Ana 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 o'tirib mana ana ana. Ha? Endi ko'rdim. Bu chumolni barqni tagiga borib ko'mib tashlaydilar. Nimaga? Nega? Bu yerda chiridi nima, u yerda chiridi nima? To'xtanglar. Men ona qurolishidan xabar olib kelay. Yine joyda tushdi. Qurolim? Kallasi ham uchdimi deyman. Bu nimaga un bola qochib yuribdi? Endi bitta odam mana qilib chetib o'rgan bo'lsa kerak. Shu odamlar nega bizga azob beraveradi? Shu odamlar bizlarni qiynaydi, azob beradi. To'g'ri. Odamlardan o'chimizni olishimiz kerak. To'g'ri. Menda bitta g'oya bor. Ana odamlar ana metroga kirib chiqadigan teshigi bor-ku. O'sha joyga qaynagan suv quyish kerak. Ko'raylik qanaqa qochib chiqargan.
Toktaylar. Ana kralcıdan kabara kule. Biz şimallar anca adamlarını zvezdak koygen miz? Yok e. Masala kim? Michael Jackson'ı mev özüm şahsen özüm zvezdak koygen miz? Ayağa getirmen. Kanakkılı bu. Kanakkılı. Bir günü Michael Jackson'ı koça teket yatıyordu. Ha? Ayağı kormaladım. Silkte düşmedim, düşmedim, tepe kormaladım. Bir payı tışlap aldım. Au! O şenden ki zvezde bu gittim. Kralım, Jahangir Fazılcan mı, biz zaten çıkan mı? Yok, onu hayda vurgen biz. Az hayda vurgen bulsanız, o adamların arası zvizde okuyken o. Yok! Çumalı kabul kılmayken de adamlar kabul kıldı mı onu? Çumalılar, kralı, ben de haber olmuş ki girmeyiz mi? Ya, ben çerçedim deyken. Onu da kuzatıp koyun. Bu, arkası da gidiyor mu? Ben ne kadar tez haber alıyor diyeceğim. Evet, çumallar kralı. Neye hemeniz karaslar, ben neye akman? Hakikaten dediğim payet geldi mi diyeyim ben? Doğru etesiz kralım. Bir günü kış kattık giden. Hammamız uyamızda, Allah'ın otarızda ısınıp otursak bir payet eşik takıldı. Şunda eşikini aşıp karasam hiç kim yok. Dala appa kar. Maşir geçe gelin. Maşir geçe. Hamamız kar tozlaşka çıktık. Ha doğru. Ayın bu şapayıda kar tozlaşka çıktı. Hamamız karını tozlaşka çıktı. Ayın, vay bilim dedi. Hamamız yugurup gelip, ne var oldu deyip, skoruyu çakırıp, raddomga vardı. Doğru. Raddomda bir payet, çırali bir çumalı. Yok. Yok. Çumalı kına kıp yıllardı. Ben bilmedim. Şunda ya, çıralı bir çumalı dünyaya geldi. O şey miyim mi? Yo, senin asarabı gelmez, bu tuğuldu. Sizler, bunu ya? Sen kim seni? Sıla kim sıla? Birinci biz sonra yıktı. Hey. Kim tır? Kim tır? Biz çumalılar mız? Şunda birinci sonra gelmez kayarda kaldı. Kim tır? Özüm geplaşım ben. Ya çumalı mısınlar? Ha? Sen kimsin bu lan orası da? Çumalılar kuralı mı? Ne var bu adamlar? Ana kurallarını giyimini giyip oken sana. Paçolarını. Bir nema soraydı. Çumalılar kuralı. Kanak giyinadı. Topkanım şu buldu. Ya Maylan. Ha? Ya ben ahalı bantıkını tahminleyim ben. İş bilen tahminleyim. İş var mıyım da? Adamlar. Biz işleyimiz. Çumalılar yakışı işleyimiz. İşleyisler mi? İşleyimiz. İşleyisler misin? Mi işleyim ben? Hakimiyette iş var. Kanak iş. 5 milyon. Ne var kılıç gerek, ne var kılıç gerek? Zor iş bana, kilerde kimdir? Salam aleyküm, hakim var mı dedi? Hakim yok da, de oturasın. Zor bu, zor. Hakim meclise desem ki. Onda işe girdin. Aka, ben hakim uğrun basar basam buladı mı? Ay, şimdi o lavazım onu, şimdi hakimle özü halkıladı şimdi onu. Hakim var mı özü? Hakim yok, meclise gitken yok. Maladiyiz. Senge premya çıktı. Yok bugün kim aydı hakim? Kiyin bizlerde kıvızı degen narsa var. Kıvızı YouTube'a çıkardı. Tagiga komentari yazasın. Kıvızı bulmayan narsa başkana yeme yaptı. Kızlarını alıp çukuldur yaptı. Ne mabı o deyip. Min ol, min ol. Min, min, min. Şişen mi? 300 bin aylık, 300 bin. Aldın tekinge yeme yazıyordum. Min de uşa. Ha sen mi uşa? Ha Umar. Umar'a gel biz uşa odan toptik. Maylı bizlerde ki ciddi iş var. Uz Auto Motors diken ne var? Maşin işlep sıradığınız zavod. O şehirde iş var. Aylık kanca? Aylık olmayızlar. Kargış olasılar. Ey o ey. Yok ey. İşlemeyim ya. Yok kargışa gönden kura. Maşinasını sıfatlı yıkıp çıkarsa bulmaydı mı? He. He. Onu maşinaya pulu verdiğin mi? Sırazı veriş gerek. Doğru. Onu maşinanın avgenden giyin ha? Balon koyasan, metan koyasan, 15 milyon, 20 milyon rasot koyasan. Stop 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 stop. Kamera kurup niye alın iltimas? Hürmetli Uz Auto Motors, sizlere adam bu bayit gördük de, yıkıştırmadılar da. Çumalı bu bayit görüyor biz, yıkıştırasınlar mı halika? Ali, Ali. Faydası yok. Faydası yok. Ertege Uz Auto Motors'ın adamları hammaz yıkılışta. Hey, bu yürüyüşümüz bu maydı. Ali aitti, kafası da ait yaptı, çumalı bu bayit yaptı. O yıkıştıraylıktı, bu oturmaydı bunlar, farkıyor bunlar. Farkıyor. Bayli, bu masa bunda çumalıya kaytaylık. Ya, balta, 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 koşay, balta, oynamayın ben, koşay balta. Koş ol.
Evet, çumalı oynat bir çumalı. Hoş, hoş, hoş buldum, hoş. Kerekimiz. Atsın şuna bir. Evet, bir merta oynat bir. Ya, yaşın 40'a geldi Ali, bu oldu yeter. Ha, bitti hindu kılasılar. Ha, bitti tangim kıldılar. Bitti kuşuk değilsiler, muşuk değilsiler. Şimdi çumalı bu oynat. Ya, bu oldu ya, oynamayın ben bu oldu. Ya, tohta Mali. Bak ha, bu oldu, tohta. Hürmetli mühlisler. Bahadır'ın gapı da can var. Bu bekorga çumalı bu meymen deme yaptı. Çünkü Rostan'ım yaş 40'a giden. Koy koy. Çatmasın. Bir payet bizlerge bu. Bir payet bizlerge ake bu birad. Bir payet ukeday, bir payet dostay bu birad yanımızda. Yaşı katta bu genden giden çumalı bu meymen de yaptı. Lekin bir narsanı bilip koyaylık. Bu yigit. Sizler yaşı kuradigen agralayıp camasındaki Bahadır Kutlumuratık ku. Bu en yaşı aktör ki bu! Ya bunu icraları küşlüyük ki! Yumurun kos bulayım mı? Yumurun kos! Baka ben senin yaş katta 40'a giden de yapma ben senin. 40'a giden yumurun kosuk değil? Sal ciddiyleş. Sineyi de yapman, sal ciddiyleş. Ey, yaş katta de yapman, ne demek? Çünkü Rostan'ım yaş 40'a giden, Umarek'e nam yaş katta daşı. Ha, ki yine ikide barmağı yok. Ya, 3 yaş katta mı onu? Ha, Umarek'e 3 yaş katta. Anca mınca adamlar da nam yaş katta. Lekin bu yigitnin yüreği de bitti armağan var. Yüreği de bitti dert var. Bu yigit, Uz jamoasi, Agrolife jamoasi bilan hech qachon finalda kubok olib chempion bo'lib ko'rmagan. Baha, hozir aytadigan payt keldi. Payt keldimi? Gapir. Mayli. O'tgan yili Qivizga finalga ketayotgan paytimda o'g'lim menga aytdi. Dada, shuncha yillardan beri Qivizda o'ynab yuribsiz. Bir o'zingizning komandangizdan chempion bo'lib kubok olgan kuningiz bormi dedi. Men aytdim, o'g'lim, sal shoshma. Men ertaga borib kubukni olib kelaman dedim. O'zlaringiz xabaringiz bor, o'tgan yili bolalarga yutqizib, ikkinchi o'rinni olib qoldik. O'sha paytda men nima qildim bilasizlarmi? Men nima qildim bilasizlarmi? Bolamga yolg'onchi bo'lmay deb bozordan xuddi shunaqa kubok sotib olib, Agrolife chempion deb o'g'limga borib berdim. O'g'lim, mana biz chempion bo'ldik dedim. O'g'lim o'zida yo'q xursand. Men ham xursand bo'lib televizorni shunday yoqsham qivizni berib turibdi-da. O'sha paytda o'g'lim, dada, bizni aldadingizmi dedi. Yonida 3 yoshar qizim, hali gapirishni bilmaydigan 3 yoshar qizim menga nima dedi bilasizlarmi? Nima dedi? Ket dedi. Men finalda bolalarga yutqizganim alam qilmayapti. Meni 3 yoshar qizim hali tilga kirmagan 3 yoshar qizim dada oyi deyishni o'riga ket dedi. O'g'lim ham bizga aldaydigan dada kerak emas deb shunday orqasiga olib chiqib oldida shunday tog'larning orasiga borib qora dar qip-qizil daraxtning yoniga o'tirgizib dada keliningiz sizni yoqtirmayapti. A u ertaga? Ertaku nima deb? Bir payt tog'dan sekin uyga kelyapsam qizim bu yoqdan bog'dan uyga kelayotgan ekan. Qarang, qarang. Men tog'dan kelsam qizim bog'dan kelyapti. Kulasizlar ha. Kulasizlar. Malatsiz ulasizlarmi deyman? Kulasizlar. Malatsiz deb baqirsanglar ulasizlarmi? Desam ham yig'lolmaydigan bo'lib qolganman men. Bo'ldi baha, o'zingni bos. Men o'zim qitta yig'lab turaysan, aytib turib bersa bo'ldi.
Hurmatli muxlislar. Biz buning bilan nima demoqchimiz? Xavza hech qachon yosh tanlamaydi. Yetti yosh bo'lasanmi? 70 yosh bo'lasanmi? Qivizini eshiklari har doim ochiq. Agrolife jamoasiga Guldiroz Qarsagiylar. Demak azizlar, jamoalarimiz ikki shart natijasiga ko'ra to'plagan ballari bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Osmondagi bolalar jamoasi hozircha to'plagan ballari 4.6 ball. Artilleriya jamoasi hozircha to'plagan ballari 5.3 ball. Shumanay jamoasi 5.8 ball. Agrolife jamoasi 5.9 ball va Medstars jamoasi 5.2 ball. Davom etamiz. 3-chi shartimiz musiqiy chiqish sharti. Erkin mavzu kim nima deydi sahnada Shumanay. Bizlardan üçüncü şart, Zamonlar o'sha filmini hammangiz bilsangiz kerak. Endi ko'ramiz, Zamonlar o'sha filmi bizlarning talqinda kim nima deydi? Chakuy. Chakuy. Chakuy, yalang'oyoq chakuy, qayerdasan? Bu yerdaman, xo'jam. Masxara bo'lsa qutsi. Yomon ko'raman. Ey, chakuy. Ha? Mening avlodim grafda Umarni Yavuz Afsungar o'g'irlab ketgan. Shuni qutqarishimiz kerak. Avlodingiz Umarnimi? Ha, ha, qutqaramiz. Afsungarni ushlab olib, uni qo'lini chop tashlaymiz. Unda Yavuz Afsungarning uyiga boramiz. Borsak ko'ramiz, ketib yuring. Hey! Ha! Birdan bormaymiz? Ha! Menda super damlama var, shuni ichamiz. Yo, uni ichmayman men. Super damlamani ichsam ertasiga oshqozonim og'rib, apetitim bo'lmay, bosh og'rib, qattiq ichib yuraman. Ey ahmoq, bu boshqa narsa. Ish. Sehrli so'zni tezroq ayt. Endi funny. Endi funny. Evro. Shu payt Afsungar saroyida. Yo rock that beat how I like to move my feet how I like cuz all the girls around the world all on me. Grafta Umar. Men sening sochingning bitta tolasini olib, nima qilaman, kerak emas menga. Men seni sehrlab, sochingni qoraytirib boraman. Afsungar, Afsungar, ular grafda Umarni qutqarish uchun kelishapti. Agar ular kelayotgan bo'lsa, sizlar ikkalangiz. Mayli, mayli. Oxirigacha ishmaysizmi? Ayting. Agar ular kelayotgan bo'lsa, menda reja bor. Qanaqa? Endi foydasi yo'q. Afsungar. Menga ruxsat bering. Yo'q, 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 yo'q. Afsungar? Bu kim? Bu Yavuz Afsungar. Yo'g'e? Ha,
u bizni afsun qiladi. Shuni qo'shib qilib aytish shartmi? Shart, musiqi chiqish. U yovuz afsungar bizni yovuz qiladi, bizni o'ldiradi, bizni yo'q qiladi. U yovuz afsungar. Esli shu tashqarida bo'laman. Afsungar ruxsat bering menga. Yo'q, graftam o'tmaydi. Men sening avlodingni sehrlab yo'q qilib yubormayman. Ey, to'xta. Ey, afsungar, agarda mening avlodimning sochidan bir tol bosh chiqadigan bo'lsa. Yo'q, adashib ketding deyapman. Agarda mening avlodimning boshidan bir tol soch chiqadigan bo'lsa, undan shampunni o'zgartiramiz, ha? Afsungar, men seni jangga chaqiraman. Mayli, jang bo'lsa jang. Uni avlodini tez qaytarib ber. Bo'lmasa men nima qilasan? Buni kallasini olib tashlayman. To'xta. Endi ruxsat bering, Afsungar. Ruxsat. Rahmat aka. Ishlarim bor edi uyda. Kadastrga borish kerak hali. Yigitlar, boshlanglar. Jang qilamiz. Mayli, jang bo'lsa jang. Yo'q, graf demonmaray, siz jang qilmang. Men sizni o'rningizga o'zim jang qilaman. Hali bularga ko'rsatib qo'yaman. Bu olmayapti bu. Endi nima qilamiz? Buni olish uchun bizga katta kuch kerak. Qanaqa? Buni o'rnidan faqatgina bitta odam siljita oladi. Qirol Artur kerak bizga. Ma. Rahmat Artur. Endi bu yoqqa kel. Ha, qo'y. Nima? Nima? Aniq jang qilasanmi? Ha, o'zim jang qilaman, qarab turing hali. Artur. Artur. Artur, qayerdasan? Artur. Rahmat. Artur, to'xta. Sen bizga keraksan. Ha. Sen menga yordam berishing kerak. Ikkalamiz buni abjag'na chiqaramiz. Mendan qanaqa yordam kerak? Shuni olib tursang bo'ldi. Ha, ko'rdinglarmi? Meni shaxsiy Arturim bor. Mana buni menga olib turadi. Ishonmaysizlarmi? Artur olib bor. Mana ko'rdingizmi? Endi eng zo'ri bor. Ko'rib hayratda qolasizlar. Artur. Ma, ma, ma. Jakoy! Kelinglar, mana! Jakoy! Nima? Yoqqa chiq. O'zim jang qilaman. Jang bo'lsin, jang. Yo, rock that beat, how I like to move my feet, how I. Nima qilyapsan? Zerikib ketdim, tezroq ola qolmaysan? Jakoy, menga yordam kerak. Bo'ldi, yordam beraman. Temir daftarda bormisiz? Turishga harakat qiling. Mana turg'izib. Turing, o'rningizdan turing, garchi. Jakoy, nima? Uni yo'q qil. Bo'ldi, yo'q qilaman hozir. Lekin sening qo'lingdan hech narsa kelmaydi. Nimaga shu gapni takrorlayverasiz? Artur! Ma, nima kechib yurasan? Ertaga seni o'rningga boshqa Artur olaman. Yaxshi kelinglar, mana sizlarga, mana! Ana ko'rdingizmi, gersik? Ularni o'ldirdim. Gersik! Sizga nima bo'ldi? Gersik! Gersik! Uuu deb, bo'rib o'tiraman. Nima qilyapsan? Ularni o'ldirdim. Avlodim, graf de Muar, yur, men bilan borasan. Yuring, avlodi, ketdik. Bormayman deydi. Bormaysizmi? Shuncha payt bekordan bekor urushdikmi hozir bu yerda? Artur, navora qildim. Assin, assin, ovi. Nima bo'ldi, improvizatsiya qo'shib yursa aka? Endi men Afsungarman-ku, shurda qaytadan tirilib jang qilamiz. Ha, shundan keyin bizni finalga chiqarmay tashlasan nima qilasiz? Ey, qivizi-ku bu qivizi. Qivizi deb men bilgan qilib yuribman-ku.
Ya koysa. Bu mesela uzun oyna bizi kitik. Ya bana ne kılıyorsun? Ya bana anlatma. Ben geyim asılmaz. Ben hem finalge çıkışını aklayman. Her sefer kelamız. Lekin yarın finalge utalmaya kalay veremiz. Başka camalar utadı. Biz utalmaya kalay veremiz. Şu malayge borgen de hamma aytadı. Ne megesler finalge çıkılmayızlar ha? Yakış çıkarız ki ustalar. Yakış çıkardılar ki. Deyip kolunu bir kez kılıp kurustadı. Şunu hammasını ben kurtarıp yürütmem ki. Asan mı menge? Jaklasa oynaman oğluma. Ake, bu Titanic'nin müzikası mı? Ustazın kafa öp gitti yu. Yok, 10 yıldan beri birge yürütmüz, taşkarıge var, bir sigaret çeket keledi oz. Ben önce kemaydı. Kemaydı Muhan. Çekişke ruhsat vermez iken bir yürüdü. Rahmat. Biz her sefer Toshkent'e kadem koyduğumuz payetimiz yüreğimizde bitti maksat buladı. Biz kaniydi finalge çıksak diye. Albatta bugünkü koyduğumuz üçüncü şartının hamması hakikat dedi. Sizlerden birge bulgen Şumanay Cemaası! Şumanay Cemaası'yı güldür Oskar Segiler. Rahmat, biz esa davom etamiz va sahnaga navbatdagi jamoani taklif qilamiz. Musiqiy chiqish kim nima deydi sahnada osmondagi bolalar. Yigirmanchi asr tulki namoyish etadi. Tulki emas, Fox. Kim nima deydi? Shu o'zbekchasi tulkida. 108-oyinchi uy tomdan Tarasha Shevchenko ko'chasida turuvchi Yuri Sezer qadimgi Rimda zamonaviy yig'ilish. Gektor! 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 Gektir bağ mı hala? Yok Gektir çıkmaydı. Bugün hem özümüz oynayımız eken. Kutuvalin Sezer kırıp geladı. Şu yerden Chilonzor yolunun barcha ko'chalarida asfalt qilib qo'yilaring, haymi? Ava Sezer! Ava Sezer! Ava Sezer! Ava üçte it tıkora centre. Türkistan halde maaşını atize. Sezer bugün kayfiyatınız yok. Ne yap bala? Çap, çap tarafınız bile turdunuz mu? Yok bugün oyun tamamını bile turdum. Meyye kara sen kimsen? Ya tarih yazamız. Ya ki tarihke aylanamız. Hullas tarihçi gered otman. Yaxshi, yaxshi. Nima ish qilasan? Men sizning barcha qilgan ishlaringizni yozib boraman. Yo, unda kechagisini o'chirib tasha. Nimaga? Sen tarixchi Gerodot emas, tarixchi Terpila bo'lib qolishing mumkin. Ha, kecha nima ishlar bo'lgandi o'zi Sezer? Hozir aytaman. Kechagina oqshomlari Melisadan qochar edik, keyin esa Kalizadan
spa salon açar edik. Masajlarda yoktar bolsan, gladiatorlar basar ede. Zor TV'den kelip kalsa, tuntara kay kaçar edik. Siz amına kadar Yuli sezirmez, Zapal sezir bu kalasakan. Menga qara gerodot, yangi sahifa ochib yoz. Hop. De quanto tempo non ci vediamo? Gianluigi Buffon. Bu nima degani Sezar? Birinchi o'yinda zo'r chiqdik. Ikkinchi o'yinda yaxshi chiqdik. Uchinchi o'yinda Sepaxon 9-0 yedirib qo'ydi-da, anqib qo'ydi-da. Buyuk Sezar askarlardan jalib tushmoqda. Aha. U ana qishdagi yurishlarimiz bor-ku, o'sha bekor qilishimiz kerak biz. Nimaga? Mana shamollab qolyapmiz biz. Gerodot yoz 1000 ta gamash. Buyuk Sezar, bizda yana bitta muammo bor. Mana korrupsiya bilan qo'lga tushganlar bor-ku, quloqini kesishni bekor qilaylik. Nega? Mana kaskasi g'inqib basharasiga tushib qolyapti ularni. Yo'q, men ularni bekor qila olmayman. Ey, nimaga? O'zi quloqlar ko'payib ketyapti. Büyük Sezar, huzuringizga chopar tashrif buyurdi. Kirsin. Ketgan ketar men hassadaman, bir komada bir oyoqdaman. Sezar urushga jo'natsa, oynasa hassamni oynasin. Ha, buris chopar emas, doktor House-ga o'xshaydi-ku? Menga qara doktor House, chopar. Nega kech kelyapsan? Ha, ko'rmayapsizmi? Toshkent ko'chalari probka yotibdi-ku. Yaxshi, yaxshi. Jang haqida ma'lumot ber. Men Mamut To'rko'zni ayvoqchiligi jo'natdim gallar tomonga. Bu menga 500 ta askar deb keldi. Ular 500 ming ta ekan gallar. Mayli, hassa senga jangda xalaqit bermadimi? Aksincha, ana tupoy gallarni avtomat kalashnikov deb qo'rqitaman. Lekin bitta muammo bor. Qanaqa? Qilib ota olmayapman-da. Ot olmaysanam, chunki bir oylik armiyaga o'q bermaydi-da. Negodin! Tez Italiya kartasi olib chiqilsin. Ey, manodi tez gladiatorlikdan yo'qotinglar-da. Nega? O'zi podkablishniklar ko'payib ketyapti. A Sezar, bu Rim kartasi-ku. Mana mana chegaradan dushmanlar kirib, mana qalaylarga hujum qilib, nayza kamonlar bilan shahar markaziga kirib bor. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Karta yopinglar. Nega? Xidigachida bo'lmayapti buni. Menga qara Gerodot, kelajakdagi hujumlar haqida ma'lumot ber. Sizga kelajakda kara-kara jadvalimi? Tarix daftari bilan bitta. Sizni kelajakda mana bunday holat kutyapti, Sezar. Dugosh, mana restoranga ham keldik. Nima zakaz beramiz? Sezar zakaz beraylik. Sezar menga shunaqangi yoqadi. Sezar senga nimasi yoqadi? Sezarni boru menga iceberg barglari yoqadi. Ko'rdingmi, toshni bekorga yasatmaganman-da. Yana-chi-yana? Yana boru, sirlari shunaqangi yoqadi. Sirimni qaydan bilasiz? Bilmaydi, bilmaydi Sezar. Qizlar nima zakaz aytasizlar? Bitta Sezar. Ko'rdingmi, o'sha paytda ham bitta bo'lganmanda. Ey, menga qara Gerodot, kayfiyatim tushdi. Ko'tarishga nima bor? Bor. Bor bitta shunaqasi. O, berchi. Ko'tarildi qani endi ular. Sizni kayfiyatingiz ko'tarilishini sezib, Kleopatrani chaqirib qo'yganman. Sezar bizni ham nayzani o'ynasin. Qoch bu bizni nayzani o'ynaydi. Bari. Oh, Misr malikasi Kleopatra. Oh, Sezar. Oh, Kleopatra. Oh, Sezar. Oh, Kleopatra. Ey, yana nechta ohvoq yozib bey. Oh. Oh. Sezar, nima atir sepkansiz? Atir sepkanim yo'q, mumiya to'la jakuziga cho'milganman.
Menga qara Kleopatra, ishim bo'yicha sen bilan jang qilgan erkaklarni o'ldirib yubormishsan. Xuddi shunday. Lekin meni askarlarim bilan jang qila ko'rma. Nimaga? Qurbonlar soni ko'payib ketishi mumkin. Eshitishim bo'yicha askarlaringiz zabardast, baquvvat bo'lishar ekan. To'ppa to'g'ri eshitsan, chunki men askarlarimga jangga qarshi dori ichiramanda. Ey, dorini qo'yib turing. Bu har bir askarlarda hammasida bittadan branjilet bor. Ama o'q bilan jang qilmayman-u. Yomoni shuda bu o'q bilan jang qiladi. Menga qara, Misr malikasi Kleopatra. Men seni piramidanga Artel konditsionerlarni o'rnatmoqchiman. Nimaga? Mumiyolar terlab ketyapti ekan-ku. Ye, qayga qarayapsiz? Menga qarang. Sezar, menga yangi davlat paso bering. Mana. Hay, hay, hay. Hay, hay, hay. Mana, yozib qo'yaymiz, Sezar. Yozing. Tarixdan o'chirilsin. Yozma. Mana shuncha davlat bosganman-ku, yetmayaptimi? A siz hozir chimolilar davlatini bosib turibsiz. Mayli, Kleopatra, men senga bitta davlat bosib beraman. Shu yerdan Yunusobod yo'lining Amur Temur davlatiga o'tiladi. Ye, bu yoqdan tez ketaylik. Nimaga? Bu yerda o'z egalari bor ekan. Otamakonim, onajon ulkam, O'zbekiston, jonim to'shay soyanga. Sendayin mehribon yo'q, sendayin ko'rkam. Rimdan ishmasman, belda poyanga. Rahmat azizlar, rahmat. Biz osmondagi bolalar jamoasi mana shunday yuksak tarixiga ega komanda, ya'ni komandani nomidan chiqayotganimizdan juda ham xursandmiz va televizorlarda akalarimizni ko'rib turardik. O'sha akalarimiz bilan birga bitta sahnada o'ynaganimizdan juda ham xursandmiz va bizga imkoniyat bergan ustozlarimizga va hakamlarimizga juda ham chuqur minnatdorchiligimizni bildiramiz. Young love, young is a dream. Osmondagi bolalar. Sizni sevamiz muxlislar, barcha do'stlar yig'ilgan kunda siz uchun kuylaydi osmondagi bolalar. Siz olqishlab turinglar bizni osmondagi bolalarni, barcha yig'ilgan Esingdami o'sha shovozlar, esingdami osmondagi bolalar, esingdami yangi yulduzlar, dizaynu boshqa jamoalar. Osmondagi bolalar jamoasi guldiroz qarsagilar. Azizlar, ana endi esa bugungi bellashuvimizda ishtirok etayotgan barcha jamoalarni sahnaga taklif qilamiz. Marhamat. Osmondagi bolalar, artilleriya, Shumanay, Agrolife, Medstars, quvnoqlar va zukkolar, Guldiroz Qarsagiylar.
Ana endi esa bugungi bellashuv xususida fikrlarni tinglaymiz. Bobur Mohirjonovich, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli xunaqor zukkolar, ning ashaddiy muxlislar. Bugun juda ham zo'r yarim final bo'ldi. Barcha jamoalarga rahmat katta. Men o'ylayman, buni tegida juda katta mehnat yotibdi. Barcha mana bugungi yarim final ishtirokchilariga o'zim minnatdorchilik bildiraman va yana tavsiyalarim bor edi. Ayniqsa Osmondagi bolalar jamoasi, Messar jamoalari birinchi tanishuv shartlarida ozgina nima deydi, boshqalarga nisbatan chiqishinglar so'ra bo'ldi. Mana oxirgi chiqishlarida juda biz maza qilib chiqishlarni tomosha qildik. Ayniqsa men o'ylardim Messar jamoasi finalida ko'rsak nima deydi, mana bir quvontirdiki, sababi ana oddiygina o'zimizni jaydari usulda bir kuldirib menga bir maroqli o'zimga tuyuldi. Endi boshqa mana AgroLife jamoasiga prosta super rahmat. Shumanay jamoasi ham birinchi chiqishlarda juda zo'r chiqish qilishdi. Keyingi chiqishlarda ham biz ko'rdik. Ozgina qanaqadir tushish bo'ldi. Oxirida ma'lumanki o'zini bir cho'qqi nuqtasiga yetib bordi. Hammaga qilgan mehnati uchun katta rahmat. Kim finalga chiqsa ham omad hammaga. Rahmat. Moldaxonim Asqarxo'jayeva, marhamat. Assalomu alaykum barchaga. Jamoalar, molodets. To'g'risini aytsam, osmondagi bolalar bugun juda ham kuchli komandalar orasida chiqdilar. O'zingizlarni tajribalaringizni bundan ham oshirasizlar, chunki bunday komandalar orasida chiqish bu yana bir mardona ishlardan bittasi deb o'ylayman. Shumanay, to'g'risini aytsam, birinchi chiqishingiz madaniyat haqiqatan sizlarning uyingiz ekan, buni chiroyli qilib ko'rsatib berdilar. Ya'ni Madaniyat vazirligini binosi deganingizda. AgroLife gap yo'q. To'g'risini aytsam, finalga tushib qolgan deb qoldim sizlarni ko'rayotganimda. Bugun birinchi marotaba mazza qilib kulgan men alohida e'tirof qilmoqchiman bizning Bekzod aka ekspertimizni. Chunki ular shu AgroLife chiqishlarida juda ham mazza qildilar. Men kuzatib turdim ham jamoani ham hakamlarni ham. Osmondagi bolalar vizitlarga. Ha, hakamlar kuzatib yuribsiz mo'ldi. Bugun boshqacha yondashay dedim, chunki haqiqatan ham bugun juda ham jamoalar zo'r ko'rinish qilib berdilar. Barchalarga omad, rahmat katakon mehnatingizlar uchun. Rahmat. Dilmurod Orinov, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar, jamoali. Yaxshi o'yin ko'rdik. Hammangizga, har birta komandaga alohida rahmat. Bugun tajribali komandalar baribir o'z so'zini aytdi deb o'ylayman. Medstar endi mana hakamlarimiz aytgandek, o'zining jaydari hazillari bilan hammani xursand qilib keladi. Yana undan tashqari international komanda hosil qilsilar, nafaqat boshqa millat vakillari yoki boshqa komandalardan ham jalb qilsilar. Kattakon rahmat. Men bugun Shumanay o'yinni ham ko'rib juda mazza qildim. Ayniqsa mana Muha Sila. Ancha tajribali qizchilarga ham bugun biatlon shartida dars o'tib qo'yding. Rahmat kattakon. Endi AgroLife to'g'risi nima deymiz? Ularga gap yo'q. Ya'ni Baha o'tgan yili bekorga o'sha eng quvnoq qivizi nominatsiyasini olmaganligini mana isbotlab berdi hammaga. Qoraqalpoq komandalarini muxlisiga aylanib boramiz borgan sari, sizlarni ko'rgan sari. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Rahmat. Bekzod Komiljonov, marhamat. Assalomu alaykum barchaga, jamoalar kattakon rahmat sizlarga. Mo'ldapa e'tiboringizga tushganda boshim osmonda.
Hayındı. Bir ağam kursan o. Menge taşamayı dur. Oyun hakkı da. Ben çözümümüze. Osmondagi bolalar, kavaleri, yarın final taftını nima deydi? Qisqib ko'rganingizdan xursandmiz, lekin o'zingizlar bildingizlar, o'zingizlar sezdingizlar, bu yerda ikkita Qoraqalpog'ning o'rtasida Surxondaryo Messars komandasi Messar o'kib ketdi birinchi shartda o'yin davomida. Oxirgi shartda o'sha Messarsi o'zi hamma komandani o'zini Messar o'kib qilib tashladi. Malatsiya oxirgi shart uchun Surxondaryo. Shumana Yusuf to'g'risi 4 yil 3 yildan beri yarim finalni mash detsil qoladi. Har doim ishqilib bu safar bunaqa bo'lmagan bo'lsin. Sizlardan ko'proq xohlayman shu paytgacha o'sha finalga chiqishingizni. To'g'risi yuridan aytaman. Baha o'g'lingni tanqidi to'g'ri. Qizini gaplari qayg'uli. Birinchi shart etding 7 yildan beri chiqaman ko'p o'kishamaganman deb. Iskandar Surxondaryo Messar 70 yildan beri o'ynaydi. Hali o'shamagan. Beska bu o'zi yolg'oncha, mendan 3 yosh katta emas, aytib qo'yay shuni men. Yo, uni bilaman. U 3ta 4ta o'yindan beri yoshini noto'g'ri aytadi o'zi. Mani qo'limda bo'lsa-yu, to'g'risi qo'limda emas. Shunday olib, shunday Iskandarga berib yuborsam bo'ldi, qatnashma kimma qivizga desan. Bega maladets, baribir fidoiylik uchun maladets. Yo, oxirgi shart lekin to'g'risi o'zgacha chiqdi. Qo'rqmading. Ikkita Qoraqalpog'ni komandasidan qo'rqmadi komanda. Endi jamoalar haqida tugatib endi umumiyga o'tsam, olim aka uzr, reglament shunaqa. Bu reglament QVZ'dan, QVZ assotsiatsiyasi, uni jamoasi o'zidan o'zi sizlarga bunaqa chiroyli o'yinda televiziyaga, kanalga bunaqa chiroyli o'yinda o'zidan o'zi emas. Buni orqasida katta komanda ishlayapti. Bu monitorlar ham imkon qadar komandalar o'sha foydalansin, o'zini namoyon qilsin deb. Mana mana shu o'tiradi 9-chi qatorda, 1-chi qatorda o'tiradi QVZ'ni o'zini fidoi komandasi jamoasi bor, Umari jamoasi. Bularga ham shunaqa o'yinlarni, shunaqa sharoitlarni yaratib berayotganiga finalda aytolmaymiz bu gapni, hozir aytib qolinglar, bitta qarsagingizni so'rab qolaman shu jamoalarga. Shu bolalarga ham. O'zimiz bu narsaga olib kelish reglament degan narsa bor. Reglament mana 3ta o'yin, 5tadan komanda, 15ta jamoa, 5ta jamoa finalga chiqadi. Bu degani 5ta xursandchilik, 10ta qayg'u, 10ta stradaniya. To'g'ri tushuninglar, 10ta jamoani ja hammasi bo'lmasa ham etga-betga chiqib hakamlarni ayblashingiz mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Ishoninglar, betta hammasi Hech kimga yon bosmaydi, hech kimni qanaqadir bosimiga qolmaydi. Hamma narsa final faqat chiroyli bo'lsin deb. Hech kimda adovati ham, shaxsiy interesi ham, manfaati yo'q. O'shani to'g'ri tushunasizlar va bizdan rozi bo'lasizlar. Ballaruzadan finalga chiqadigan jamoalarga omad tilaymiz. Rahmat kattakon. Olimjon Xudoynazarov, marhamat. Assalomu alaykum. Sahnada turgan jasoratli yigit va qizlarimizga, iqtidorli yigit va qizlarimizga bitta chiroyli qarsagilar. Bugun haqiqatan ham eng mas'uliyatli yarim final bellashuvi edi, sababi Umarbek bir necha bor takrorladi. Bugun finalistlarni oxirgi ro'yxati, ya'ni o'sha finalda ishtirok etadigan jamoalar hal bo'ladi. Yana aytib o'tildi, hakamlar tomonidan har bir jamoa to'g'risida ta'rif berildi, shuning uchun to'xtalib o'tmoqchi emasman. Lekin barcha jamoalarga, ayniqsa osmondagi bolalar va Messars jamoasiga 3-chi shartdagi o'sha rekvizitlar bilan ishlash va umuman 3-chi shartni taqdim qilganlari uchun katta rahmat aytmoqchiman, minnatdorchilik bildirmoqchiman.
Endi bitta narsani yana aytib o'tish kerak. Mana ishlasa bo'lar ekan. Hammanglar tan olinglar chunki o'sha bu balki efirga ketmas. Redaktorada barcha ishtirokchilar, jamoalar ancha Umarbekdan xafa bo'lishdi. Nimaga bunaqangi narsani olib tashlayapsiz? Nimaga bunaqa narsani olib tashlayapsiz? Buni ham tomoshabinlarimizga ham tushunarli bo'lish uchun aytishimiz mumkin. Barcha jamoalar biladi. Yarim finaldan boshlab biz hakamlar hay'ati va raqib jamoalarga qo'yilgan hazillarni ruxsat bermadik. Jamoalar redaktoriga kelgandan keyin butunlay boshqatdan ssenariy qilgan jamoalar bo'ldi. Bu degani oxirgi 3 kunda ishlangan. Lekin ishlasa, ijod qilsa, narsa topsa bo'lar ekan. Shuning uchun ham men jasoratli yigitlar va iqtidorli deganimda sababi shu. Yana bir chiroyli qarsagilar bugungi o'yin mana shu narsani aniqlab berdi. Aziz do'stlar, hali yana bu bellashuvimiz yakun emas. Yana biz so'z olamiz. Hozircha esa jamoalarga an'anaviy tilagimiz Xudo omadinglarni bersin. Rahmat. Azizlar, bu yil qunolar va zukkolar ko'rik-tanlovining 30 yillik yubiley mavsumi biz sizlarga juda ham ko'p sovg'alarni hozirlab qo'yganmiz va aynan yarim final bosqichining 3-chi bellashuvida navbatdagi sovg'amizni sizlarga e'lon qilib o'tish joiz deb bildik. Qunoqlar va zukkolar assotsiatsiyasi hududlarda hozircha 3 hududda o'zining hududiy bo'linmasiga ega bo'ldi. Dastlabkisi Andijon viloyatida bo'lgan bo'lsa, unga rais etib og'alar jamoasi sardori Shohruh Alisherov tayinlandi. Navbatdagi hududiy bo'linmamiz Qunoqlar va zukkolar assotsiatsiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'linmasi va unga haqiqatan ham rais etib Muhammadali Davletmuradov tayinlandi. Qolaversa, hududiy bo'linmalarimiz ichida eng kattasi hozircha 8 viloyatga nima deydi, nazorat qilayotgan u yerdagi yoshlarning boshini aynan QVZda birlashtirayotgan bo'linma bu Surxondaryo viloyati bo'linmasi va unga rais etib Iskandar Temirov saylandi. Hududiy bo'lim raislarimizni chin yurakdan tabriklaymiz va ishlariga rivoj, omad va muvaffaqiyat tilaymiz. Quvnoqlik va zukkolik hech qachon sizlarni tark etmasin. Ana endi esa 3-chi shartimizni baholab olamiz. Maksimum 6 ball artilleriya jamoasiga qo'yilgan ballar. Marhamat. 5 5 6 4 5 ball. MedStars jamoasiga qo'yilgan ballar 6 6 6 6 6 ball. AgroLife jamoasiga qo'yilgan ballar 6 6 6 6 6 ball. Shumanay jamoasiga qo'yilgan ballar 6 6 6 6 5 ball. Va osmondagi bolalar jamoasiga qo'yilgan ballar 5 5 6 4 5 ball. Demak, bugungi bellashuvimiz natijalari 3-chi shartda 5 ball, yakuniy ballari 9.6 ball. Mavsumdagi ishtirok uchun, comeback uchun tashakkur izhor etamiz osmondagi bolalar jamoasi. 3-chi shartda 5 ball, yakuniy ballari 10.3 ball. Mavsumdagi ishtirok uchun tashakkur izhor etamiz. Yomon emas debyut mavsum nazarimda artilleriya jamoasi. 3-chi shartda 6 ball, yakuniy ballari 11.2 ball. Tashakkur izhor etamiz MedStars jamoasi. 3-chi shartda 5.8 ball, yakuniy ballari 11.6 ball. 3-chi da'vogarga aylanmoqda Shumanay jamoasi.
Üçüncü şartta 6 bal, yakuni balları 11.9 bal. Bugünkü birleşimimiz galibi, üçüncü finalist Agrolife Cemal. Ana endi navbat hakemlerge, biz Qivazi assotsiatsiyasining an'anaviy tilagini sizlarga tilaymiz. Xudo omadinglarni bersin. Aylanganingizdek 3'te yarım finalda bizde hakemler tarkibi o'zgarmadi. Barcha o'yinlarni hakemler ko'rgan. Eslatib o'tamiz, bizde 3'te davogar, yuristlar, patrul va shumanay va finalda o'ynaydigan 2'te jamoa. Marhamat. Endi o'zi to'g'risi intrigani ozgina ushlamoqchi edim. Birinchidan ko'p kutturmaslik, ikkinchidan o'zimni ham nima deydi? Hayajon bosayapti, chunki qaysi barmoqni tishlasak ham og'riyapti. No, bitta qarorga kelishimiz kerak edi. Reglament bu reglament. Demak, hakamlar hay'ati tomonidan final bellashuvida ishtirok etishga qo'shimcha yo'llanma bilan patrul va shumanay jamoalar tarif etiladi. Demak azizlar, bizda rahmat. Demak azizlar, bizda final bellashuvida ishtirok etishadi. Yosh gvardiyachilar jamoasi, Adrenalin jamoasi, Agrolife jamoasi, Patrul jamoasi va Shumanay jamoasi va nihoyat. Lekin Men, mana bir odatim bor, men reglamentlarni buzishni yaxshi ko'raman. Menimcha Menimcha agarda badiy qism tomonidan ustozimiz ruxsat bersalar, assotsiatsiyani nomidan ham bitta jamoa taklif qilsak bo'ladi. 2 yilgi mavsumda to'g'ri biz finalda 6 ta jamoa bilan biroz qiynalgan bo'lsak-da, yoshlarni har sohada, har jabhada qo'llash kerak va bir muncha imkoniyati, fursati yetmagan jamoalarni ana shu yerga chorlashimiz kerak. Bu yil buning ustiga 30 yillik mavsumimiz yubileyga sovg'a tariqasida va yuqorida aytdim, reglamentni buzamiz shekilli deb aslida juda qattiq buzmaymiz, sababi ruxsatmi? Sababi reglamentni qattiq buzmayman, sababi finalga yana bir ikkinchi o'rin egasini yuristlarni taklif qilamiz. Azizlar, shuning bilan bugungi bellashuvimiz yarim final bosqichi o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan mavsum finalida chempionlik uchun shiddatli jangda Zo'r TV'da ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Xayr, salomat bo'linglar. Nazuk
ishonchli va barakali. Alfraganus Universiteti zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi.